bismillahi rohmanir rohiym xufroshdinlar siyratidan itmo mulofa kitobining sharhida davom etyapmiz bugun oltinchi avgust ikki ming yigirmanchi yil o'tgan darsda usmon roziyallohu anhuning qatl qilish qissalarini boshlaganmiz u kishiga uylarini qamalga olinishligi keyin hajga ibn abbosni jo'natib u kishi bilan maktub jo'natganliklari haqida o'qiyotgandik shu maktubni ba'zi qismini o'qidik ba'zi qismi qolgan shuni davom ettiramiz oyatlar keltirdilar va odamlarga nasihatlar qildilar o'zlarini uzrlarini bayon qildilar o'zlari haqida shubhalarni aritayotgandilar hatto umur mo'mminlar bilan maslahat qilganliklarini aytdilar umr mo'minlar u kishiga nasihat qildilar amr ibn amriiosni misrga qaytarishni abdulloh ibn qoysni iroqqa qaytarishni ya'ni abu muso nashariyni moo roziyallohu anhuni shomda qo'yishlikni nasihat qildilar shundan keyin aytadilarki men bular talab qilgan hamma narsani qildim dedilar lekin bu ashoblarim deb o'zlarini davo qilgan odamlar ya'ni qo'zg'olonchilarni də nazarda tutyaptilar ular qadarga shoshqaloqlik qilyaptilar va hatto mendan namozni man qilib qo'ydilar meni masjidga chiqishligimni o'rtasini man qilib qo'ydilar va madinada nimaga qodir bo'lsalar hamma narsani egalladilar men sizlarga mana shu maktubimni yozayotgan kunimda ular menga uch ishning o'rtasida ixtiyor beryaptilar birinchisi mendan qasos olisharmish men xato qilibmi me, to'g'ri qilibmi kimni bir o'ldirib qo'ygan bo'lsam o'shalarni evaziga mendan qasos olisharmish meni qonimni tark qilishmasmish ya'ni o'sha o'lgan odamlar deb mendan qasos olisharmish deganlar ikkinchi ixtiyorlari men bu ishdan chetlanishim kerakmish ular menga shuni buyuryaptilar keyin meni o'rnimga boshqani amir qilarmishlar yoki uchinchisi mana imma an yursilu ila man min al-ajnad al-madinati ahli ular o'zlariga itoat qilgan kishilarga odam jo'natisharmish va madina ahlidan bo'lgan kishilarga odam jo'natisharmish ular keyin meni ularni ustidagi haqqim boshliqlikdan bosh tortisharmish ya'ni qo'zg'olon qilamiz deyishmoqchi butun mintaqalarga odamlar jo'natamizda usmonga bayatni buzduramiz o'zimizni itoatimizdagi odamlar orqali deyishyapti shunda men ularga javob qildim deganlar mendan o'ch olaman deganinglar bu mendan avval ham xalifalar bo'lgan ular xato qilgan to'g'ri qilgani ham bo'lgan lekin birortasi o'zidan o'ch oldirmaganku deganlar ya'ni mana abu bakr roziyallohu anhu umar roziyallohu anhu xalifa bo'lib o'tdilar ularni de zamonida ham ba'zan to'g'ri ba'zan xatolik bilan ko'pchilik o'ldirib qo'yildi misol bitta misol mana umar roziyallohu anhuni o'g'li nima uh, forslik qo'mondon hurmuzonni o'ldirib qo'ydiku hurmuzon musulmon edi otamni qotili deb o'ylab umarni o'g'li ubaydulloh ibn umar hurmuzonni o'ldirib qo'ydi hurmuzonga qo'shib abu abuuluvani ikkita bolasini ham o'ldirib qo'ydi qizi bo'lgan ikkita qizchasiga o'shani ham o'ldirib qo'ygan otamni qotilini sizlar sizlar deb lekin shundan qasos olindimi qasos olinmadi ho'p abubakr roziyallohu anhuni zamoniga qarang malik ibn nuvayra degan bir odam murtatlardan edi keyin tavba qildi deyildi tavba qilganiga ishonmay ibn valid o'ldirib qo'ydi uni lekin abubakr ibn validdan shu uchun qasos olmadiku bir amir oddiy amir ibn valid endi usmon roziyallohu anhuni zamonida ham ho'p ba'zan to'g'ri xo'p ba'zan noto'g'ri xato uslubi bilan kimlardir o'ldirib qo'yingan bo'lsa u kishini xilofotida endi u kishidan o'ch olinishi kerakmi xalifani o'ldirish kerakmi shu uchun ras abu bakrni zamonlarida umarni zamonlarida hech qachon xato uslubida bir odam o'ldirib qo'yilinsa xalifadan borib qasos olinmadiku deyaptilar nimaga endi sizlar kelib meni xilofatimda birov xato uslub bilan o'ldirib qo'yilngan bo'lsa mendan qasos olishlikn talab qilyapsizlar deganlar demak mana bu asossiz narsa har qachon bir narsa bo'lib qolsa xalifadan qasos olavermaydi ya'ni va men bilib turibman ular meni nafsimni istayapti deganlar ya'ni bahona u kimnidir xato qilib o'ldirib qo'ygani boshqa bahona maqsad shu o'ldirish o'zi ammo ikkinchi shartlari men xalifalikdan bari bo'lishim kerak emish endi voz kechishim kerak emish deganlar agar meni arqonlarga bog'lab tashlasalar ham bu ishdan voz kechmayman meni shu arqonlarga bog'lab o'tirishgani menga suyukliroq olloh azu vajalla menga topshirgan xilofat amaldan men voz kechishimdan deganlar ya'ni o'lgunimcha bog'lab o'tirsanglar ham xalifalikdan tushmayman deganlar buni sababini tushuntirdik bu kursiga yopishib olish emas hozirgi tog'utlarga o'xshab nima qiladilar kursini u kishi saksonga kirgan hollarida agar kursiga yopishgan bo'lganlarida kimdir shu şu shubhani keltirsa sizga ha yopishib olgan kursiga usmon ham desa aytingki agar usmon kursiga yopishib olganlarida qo'zg'olonchilarni o'ldirishga buyurgan bo'lardilar uyga bosib kirib u kishini so'yib ketguncha qarab o'tirmasdilar u kishi mana shungacha indamay o'tirganliklari dalilki kursiga yopishmaganlar balki yuqorida aytganimizdek bu davlat o'yinchoq bo'lib qolishligidan qo'rqqanlar kim kelsa ki bir xalifani og'darib tashlab bir tuti qo'zg'olonchi ustida dam olib odamlar odatlanib oladi mana shu narsaga birdaniga halifani og'darib tashlab ha deb namoyish qilishga o'rganib olishadi ya'ni ana shu uchun ham rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlari buyurganlar olloh senga bir libos kiygizsa munofiqlar sendan uni yechmoqchi bo'lishsa sira uni yechma ularga deganlar bu libosdan maqsad xalifalik edi rasulullohni buyrug'iga amal qilganlar u kishi xullas men yechmayman deganlar ya'ni ammo ular o'zlariga tobi bo'lgan askarlarga odam jo'natisharmish va ahli madinadan ham o'zlariga tobi bo'lganlarga odam jo'natisharmish ular keyin menga itoat qilishdan baroat qilisharmish ya'ni butun davlat qo'zg'aloni qilishmoqchi emishda endi agar usmon tushmasalar men ularga vakil emasman deganlar usmon ya'ni ularga men javobgar emasman qani Allohdan qo'rqmasa kelaversin de de, deganlar-da hammasi Mana iroqdan shomdan qolgan o'zingizlarga o'xshaganlarga chaqiringlar allohdan qo'rqmagani bo'lsa kelaversin deganlar men ularga vakil emasman men ularni o'zi avval ham meni amrimni eshitib itoat qilishga majburlagan emasman dedilar ya'ni majburlab bayat olmaganman men ulardan lekin ularni o'zi itoat qilib allohni roziligini istab meni bayatimga kelishgan deganlar va o'zlari o'rtani isloh qilib kelishgan men birortasini majburlab ustida xalifa bo'lib o'tirganim yo'q deganlar sizlardan kimiki dunyoni istayotgan bo'lsa unda dunyodan olloh unga bitganidan boshqasiga erishmaydi deganlar ya'ni meni xalifalikdan olib tashlab o'zicha xalifa bo'lib olib birlaring dunyo topmoqchi bo'lsang bilginki olloh bitganidan boshqasiga erishmaysan xalifalikni dunyo uchun istagan odamga olloh o'zi bermaydi ham hech qachonuni baribir bergan taqdirda ham olloh bitgan rizqni beradi iymoqni qusmog'i bor deydiyu tarixga qarang mana shuni ko'rasiz masalan ummaviylar ummaviylar endi musulmon bo'lsada xalifa bo'lsada vaqtida yeyishdi davlatni yeyishgan ular yaxshigina keyin yaxshilab qusishgan abbosiylar xilofoti kelgan paytida abbosiylar ham xuddi shunday yaxshilab yeyishgan yuzlab yil yegan to'g'ri musulmon xalifalar lekin yegan davlatni keyin mana mo'g'ullar kelganda yaxshilab qusishdi keyin qul qilib işte, yuborishdi mo'g'ullar ularni cho'ri qilib yubordi qizlarini xor qilib yubordi yaxshilab qusishgan keyin vaqti kelgandan keyin bu narsa tarix bir sunnati mana yeganni qusishi bor hozir ham ko'ryapsiz o'zimizni zamonda ham mana podshohlarni qamoqda yotibdi ularni bolalari qizlari nabiralari bir vaqtlar musulmonlar chiqib inson huquqlari bir nimalar degan narsalarga murojaat qilib otamni chiqaringlar onamni chiqaringlar deb yurgan bo'lsa bugun o's ha nabiralari an shunaqa qilib yuribdi hali axborotga chiqib hali bbc ga chiqib boshqaga chiqib onamni qutqaringlar dadamni qutqaringlar deb yuribdi mana bu ollohni bir sunnati tarixda shuni mana eslatganlar usmon roziyallohu anhu agar xalifalikka o'tirib olib podshoh bo'lishdan maqsadinglar dunyoviy ish bo'lsa bilinglarki olloh bitganidan boshqasiga erishmaysizlar deganlar kimiki ollohni yuzini istayapman desa shu ishlardan va oxirat diyorini ummatni islohini istayapman ollohni rozi qilishni istayapman desa va rasululloh sollallohu alayhi vasallam yurgandek yaxshi bir sunnatni istayapman desa rasulullohdan keyingi ikki xalifalarni xilofatidagi bir xilofatni istayapman desa buni olloh o'zi o'sha niyati bilan mukofotlaydi deganlar lekin bunaqa bo'lmaydida rasulullohni sunnatini istayotgan odam qayerda aytibdilar rasululloh meni sunnatim uchun bir musulmon xalifani og'darib tashla deb masalan hech qayerda unaqa demaganlar ha lekin mayli endi niyati shunaqa bo'lganing bo'lsa demoqchilarda uzr beryaptilar olloh o'zi niyatingga qarab mukofotlaydi deganlar mana ko'ryapsizmi uzr berish qay darajada hozir so'zsiz aytsangiz ham bo'ladi bularni hammasi dunyoni istagan deb chunki dinni istash unaqa bo'lmaydi dinni istaganda din unga buyurmaydi uni lekin shunda ham uzr beryaptilar usmon roziyallohu anhu ba'zilaring shu o'zingcha ollohni rozi qilmoqchi bo'lsang raslullohni sunnatini u kishidan keyini ikita xalifaning sunnatini istayotgan bo'lsang alloh huzurida alloh shunga qarab seni o'zi mukofotlaydi niyatinga qarab deganlar hozir ham mana shunga o'xshab odamlarni niyatini inobatga olish kerak masalan bir joyda hozir xilofat e'lon qilinsa gurillab odamlar ketib qoladi o'sha yerga birdan hammasini havorijga chiqarib yubormaysiz o'shanda shularni axir qanchasini niyati o'sha yerda haqiqatdan bir islom xalifaligida yashash islom xalifaligini tiklash odamn niyatini inobatga olish kerak birdaniga hammasini bitta qilib hukm qilib ormay a'i endi aytyaptilarki olloh mukofotlaydi uni niyatiga qarab deyaptilar ya'ni agar niyatinglar olloh bo'lsa allohdan so'ranglar nimaga dunyo talab qilyapsizlar meni qo'limda sizlarga beradigan mukofot yo'q deganlar ya'ni ollohni istayotganinglar bo'lsa ichinglarda sizlarga men dunyoni bersam ham bu sizlarni dininglarga mukofot bo'lmaydi baribir deganlar ya'ni o'zingcha din uchun qilayapman demoqchi bo'lsang dunyolarni berib yuborsam ham din uchun degan narsanga mukofotlikka arzimaydiki baribir nimaga endi bermayapsan deb shikoyat qilyapsizlar demoqchilarda yani, din uchun odam o'zi jazo talab qilmaydi hamku bandalardan ollohdan talab qiladiku jazoni din uchun jazo deganda maqsad ya'ni mukofotni meni qo'limda sizlarga beradigan narsam yo'q deganlar va sizlardan hech bir foyda ham keltirmaydi bu dunyo berilsa ham sizlarga deganlar ya'ni din uchun amal qilgandan keyin odam dunyoga qizig'i yo'q bo'ladi ollohdan qo'rqinglar shu uchun ajringlarni olloh huzuridan hisoblanglar deganlar agar olloh uchun qilayotgan bo'lsanglar kim sizlardan bayatdan tonishga rozi bo'lsa men unga rozi emasman olloh ham unga rozi bo'lmaydi deganlar olloh ahdi buzilishligiga rozi bo'lmaydi ammo sizlar menga berayotgan ixtiyoringlar ya'ni yo xalifalikdan tushing yoki bo'lmasam qo'zg'olon qilamiz degan gapinglar yoki o'ldiramiz degan narsalar hammasi bu xalifalikdan bu itoatdan bosh tortish xolos va amirni hukmidan bosh tortish xolos deganlar endi bahona qilyapsizlar hammasini men o'zimni molik qildim dedilar ya'ni o'zlarini xalifalikda o'tirib tushmayman deyaptilar mana va ollohni hukmiga qaradim va ollohdan kelgan ne'mat o'zgarib ketishligiga qaradim va yomon sunnat chiqib qolishligini yoqtirmadim ummat ikkiga bo'linishligi shundan keyin qonlar to'kilishligini yoqtirmadim dedilar ya'ni nima uchun xalifalikka yopishib olganliklarini tushuntiryaptilar yomon sunnat chiqishini yoqtirmayman yomon sunnat nima edi yuqorida aytgan narsamiz odamlarga xalifani og'darish o'yinchoq bo'lib qolishi xohlagan odam kelib olib to'rttasini <laughs> to'dalab qo'zg'on qilib xalifani og'darib tashlvermasligi hadesa mana usmonni og'darib tashlangan deb ana shuni istamaganlar ummat kalimasi bo'linib ketadi bu ahvolda dedilar <laughs> qon to'kiladi deganlar <laughs> men sizlardan ollohni o'rtaga <laughs> qo'yib islomni o'rtaga qo'yib so'rayman haqdan boshqa narsani olmanglar va to'xtu va menga mendan ham shu haqdan boshqa narsani menga bermanglar deganlar ya'ni haqni olinglar va haqni beringlar va tajovuzkorlikni tark qilinglar va o'rtamizda adolatni lozim tutdinglar olloh aziz jallar buyurgande men sizlardan ollohni o'rtaga qo'yib so'rayman olloh sizlarni ustinglarga adolatni tushirgan va ollohni amrida bir birlaringga yordamchi bo'lishlikni buyurgan alloh subhanaa taolo aytgan va bil ahdi innal ahda kana masula ahdga vafo qilinglar ahd so'ralinadi degan ya'ni menga bergan baatiylarga vafo qilinglar tonibormanglar deyaptilarda mana shunda robbilaringni oldida sizlarga uzr bo'ladi va sizlar shoyat eslatma olsanglar dedilar Yani, bat ki. ammob deydilarkeyin hali bu. Yani, bukni xutbalari men nafsimni oppoq demayman baribir to'g'ri dedilar ya'ni hamma narsaga haligi uzr aytib beraveryaptilarku misollar keltirib qur'ondan sunnatdan endi hech aybsizman demoqhi emaman bu, bu, bu bilan dyaptilar nafs albatta yomonlikka buyuradi nafs albatta yomonlikka buyuradi illo robbim rahim qilganlar bundan mustasno dedilar albatta robbim mag'firatlik rahmlikdir agar men bir qavmlarga jazo bergan bo'lsam bu bilan men faqat yaxshilikni istayman dedilar ya'ni agar birovlarga masalan u kishi uqubat bergan bo'lsalar jazo bergan bo'lsalar bundan faqat yaxshilikni istaydilar va men olloh azijalaga tavba qilaman har qanday qilgan yomonligimdan va allohga istig'for aytaman deganlar ya'ni agar birortaga bir bilmay bir yomonlik qilib qo'ygan bo'lsam albatta gunohlarni undan boshqa kechiruvchi yo'q dedilar innarhmati robbi vasiyat kulla shay robbimning rahmati hamma narsani o'z ichiga olgan allohning rahmatidan adashgan qavmlargina umidsizlanardi ya'ni men adashgan bo'lgan taqdirimda ham olloh kechiradi deb umid qilaman deyaptilar shuncha yaxshiliklari bor chunki tavbani bandalardan ollohgina qabul qiladi yomonlikni ham faqat alloh avf etadi va sizlar qilayotgan ishinglarni ham olloh biladi deganlar men olloh azi vajaladan so'rayman meni ham sizlarni ham kechirsin va bu ummat qalbini ulfatlashtirsin yaxshilikka boshlasin deganlar va sizlarga ummatga fisqni olloh yoqimsiz qilsin vassalomu alaykum va rahmatullohi va val muslimun deb mana shu makkaga yozgan maktublarini tugatdilar xullas mana uzrlarini aytdilar va o'zlarini oppoq emasliklarini ham aytdilar ho'p aybim bor dedilar tavba qilaman ollohga bo'ldida endi kechirilishi kerak edi u kishini aybi bo'lsa ham shundan keyin yo' endi kechirim bilan nima bo'ladi deb mana shunaqa munofiqlar odatda mana shunaqa qilib boshlaydi fitnani ha endi bir og'iz kechirim so'ragan bilan hamma narsa o'tib ketaveradimi deb qo'zg'aydi yana kechirilishi kerak kechirim so'ragandan keyin kimsiz siz olloh kechiradi siz nimag kechirmaysiz bir odam kechirim so'rasa ya'ni bilib bilmay qilgan birovga yomonligim bo'lsa kechiringlar deyaptilar shunaqangi bir podshoh qayerda bo'ladi yana ayting biror podshohni ko'rdinglarmi hozir chiqib kechirim so'rab o'tirgani odamlardan kechiringlar men ana shu yerda xato qildim aytinglar degan joyini mana shunaqangi xalifaga norozi bo'lishgani uchun qarang usmon roziyallohu anhuga olloh shunday jazolagan ummatni op yiqitishdi u kishini o'ldirishdi orada besh yil ali xalifa bo'ldilar o'sha havorijlar istaganidek edek shiyalar munofiqlar istaganidek edik besh yil ali roziyallohu anhu xalifa bo'ldilar xo'p u besh yilda ham o'zi tuzuk quruq xalifa bo'lganlari yo'q ali roziyallohu anhu ha yarmi ali roziyallohu anhu xalifa edi ummatni yarmiga qolgan yarmiga moviy roziyallohu anhu xalifa edilar to'z yani, to'polon tugamadi besh şey yili ichida ham bu yoqda shomda hamma moviyani xalifa edi bu yoqda alini edi hamma keyin nima bo'ldi moviy roziyallohu anhu halifalikka o'tirdilar moviya kim roziyallohu anhu mana bu munofiq xavorijlar bular o'sha usmon roziyallohu anhuni yiqitganlar eng yomon ko'rgan odam ular nima uchun usmon roziyallohu anhuni yiqitishdi işte? marvonni yomon ko'rgandan moviyani yomon ko'rgandan ha endi qarang endi nima bo'ldi deyapman ho'p usmon roziyallohu anhu shuni uchun o'ldirishdi marvonni yoqtirmasdan moviy roziyallohu anuni yoqtirmasdan egallab oldi bular davlatni deb shuning uchun o'ldirishdi keyin nima bo'ldi deyapman besh yil li ali roziyallohu anhu davlatni yarmiga xalifa bo'ldilarda besh yildan keyin movi roziyallohu anhu halifa bo'ldilar keyin moiy roziyallohu anhudan keyin o'g'li yazid ibn moviya xalifa bo'ldi adabini berdi hammasi mana shularni yazid ibn moviyadan keyin uni o'g'li moviya ibn yazid xalifa bo'ldi qarang ollohga noshukurlik qilib e'tibor qiling usmon roziyallohu anhuni zolimga chiqargan odamlarga olloh ana shu usmon roziyallohu anhuni qarindoshlaridan haqiqiy zolimlarni boshliq qilib qo'ydi to'g'ri moviy roziyallohu anhu zolim emas lekin yazid ibn moviya bel ittifoq zolim bo'lgan undan keyin hajjoj mana o'shalarni amirlaridan biri undan keyin yazidni o'g'li my maviya ibn yazid hop tugadi bular bulardan keyin qarang ular eng yomon ko'rgan odami usmon roziyallohu anhuni qatl qilishda ular talab qilgan odami marvon usmon roziyallohu anhuga aytishgan ular siz o'ziz o'lishingizni istamasangiz marvonni bering bizga marvonni o'ldiraylik deyishgan juda yomon ko'rishgan marvonni nima uchun davlat yeydi bu deb endi ollohni sunnatini qarang debman moviy roziyllohu anhu u kishini o'g'li yazid uni o'g'li moviya uchalasidan keyin olloh marvonga xalifalik bergan marvon ibn al hakam xalifa bo'lgan butun ummatga ko'ryapsizmi usmon roziyallohu anhuni zolimga chiqargan odamlarga haqiqiy zolimni olloh olib kelib qo'ygan keyin marvon ham o'tdi marvon marvoni hakam uni o'g'li xalifa bo'lgan keyin abdul malik ibn marvon endi o'shani zamonida abdul malik ibn marvonni zamonida hajjoj keldi mana ana endi ko'ring zolimni mana usmon zolimidi ana endi ko'r zolim kimligini abdul malik ibn abdulmalik ham o'tdi undan keyin uni o'g'li valid ibn abdul malik va sulaymon ibn abdul malik va hokazolar undan keyin orada bir adolatli xalifa ollohni rahmati bo'lib umar ib abduaziz kelib qoldi undan keyin yana o'sha haligi validni bolalari sulaymonni bolalari yana hammasi o'sha otadan bolaga o'tib ketaverdi endi xalifalik hammasi xullas umuviylar xilofoti to'qson yil davom etgan bo'lsa yuz yilga yaqin davom etgan bir asrga yaqin davom etgan umuviylar xilofoti shuni hammasi kimni bola chaqalari yuz yilga yaqin ummatni boshqarganlar hammasi yo moviy roziyalohu anhuni bola chaqalari yo marvonni bola chaqalari hop moviya roziyallohu bilan marvon kim mana hozir usmon roziyallohu anhuni zolimga chiqarganlar o'sha shularni deb usmon roziyallohu anhuni ayblagan zolimga chiqarib usmon roziyallohu roziallh ana yani shu marvonni bering o'ldirib yuoaylik moviyani shomdan uh, olib tashlang zolim u deb shikoyat qilib usmon roziyallohu anhuni o'ldirishgan ana bu allohni bir sunnati adolatlik odamni qadriga yetmaganga olloh adolatsizni boshliq qilib qo'yar ekan ko'ryapsizmi adolatlik odamni zolimga chiqargan odamga olloh haqiqiy zolimni olib keladi boshiga adolatlik bo'lib turib bir odam uni zolimga chiqarganga bu faqat xalifalik masalasida emas hamma narsada hattoki qarang oila masalasida ham shuni tasdig'ini ko'rasiz qancha ayollarni bilamiz tuppa tuyuk eri bo'lgan paytida erini zolimdan olib zolimga chiqarib posiqdan olib posiqqa chiqarib ajrashadi boshqa qiladida bosh aylanib bitta erga tegib qoladi ana endi ko'radi zolim kimligini ko'rasiz burni erga chiqarib yurgan bo'ladi boshqa masalalarda ham hattoki bir ustoz shogird masalalarida ham ko'rasiz mana shu narsani bir odam bittasini shogirdi bo'ladi ustozini undaydi bundaydi deydi, deydi gapiradi keyin o'zicha bittaga qo'shilib oladi keyin biladi kim zolimligini keyin biladi kim, kim, bilədi, kim, bilədi, kim bil bir insofsizligi adolatsizligini ollohni bir sunnati bu narsa adolatlik odamni qadriga yetmaganga uni zolimga chiqarganga olloh zolimni hokim qilib qo'yadi boshiga mana shunday bo'lgan tarix bunga mana katta bir dalil shuning uchun ham umur mo'minin umusalamo onamizdan so'ralingan usmon roziyalloh anhu qatl bo'lganda nima deysiz bu yani, masalaga deganda u kishi aytgan ekanlarda ummat endi ko'rasizlar usmonni qatlidan keyin qon sog'adi faqat sut sog'maydi deganlar nima degani bu ya'ni qon to'xtamaydi endi hech bir ilm baraka sut degani ilm baraka shunga o'xshagan şey narsalar avvalgi zamondagidek unaqa narsa bo'lmaydi endi ko'rasizlar deganlar faqat qon sog'asizlar endi degan rostdan shunday bo'ldi usmon roziyallohu anhudan keyin faqat qon sog'ilgan hali o'tamiz al anhu bila movir ah o'rtasidagi to'polonlar siffin yomul jamal kunlaridagi voqealar yana boshqa sahobalar tobinlardan so'rashgan usmon roziyllohu anhuni qatli haqida shular aytganda o'shanda agar usmonni qatli haq bilan bo'lganda ummat usmondan keyin bu darajada parokandalikka yo'liqmasdi degan rostdan agar u kishini haq bilan qatl qilinganda bu darajada de ummat parokandalikka yo'liqmasdi u kishidan keyin va bu faqatgina musulmonlarga xos narsa ham emas ekan ya'ni musulmon podshohlargagina xos narsa emas ekan bu ya'ni adolatlik bir ozroq bo'lsa ham insoflik odamni qadriga yetmasligdan keyin olloh bir o'ta zolimni olib kelib qo'yishligi hattoki kerak bo'lsa hozirgi zamon podshohlarida ham bu sunnatni ko'rarekansiz ki mana misrda qarang deyapman biz to'g'ri ko'p ishini yoqlamaymiz o'sha iqvonlarni boshqalarni lekin mana muhammad mursiyni prezident qilib olib kelingan paytda harzimas narsalardan shikoyat qildi odamlar svet o'chardi misrda ikki soat uch soat kuniga atayidan qilishardi uni ham o'sha prezidentni yomon ko'rsatishlik uchun odamlar ana shu ihvonlar kelgandan beri shunday bo'ldi svet o'chadi unday edi bunday edi ha svet o'chdi boshqa bo'ldi ho'p endi qarang mana hozir sisini olib kelishdi olloh shuni boshiga solib qo'ydi odamlarni ozroq bo'lsa ham o'sha insofli odamni qadriga yetishmagandan keyin hozir nil daryosini efiopiya to'sib qo'yyapti dami chiqmay o'tiribdi misrda qarang bu degani o'n yil yigirma yildan keyin misr <laughs> suvsiz qoladi degani ekinsiz jonivorsiz <laughs> hayot <laughs> to'xtaydi degani ko'ryapsizmi <laughs> ikki soat uch soat svetdan shikoyat qildi misrliklar <laughs> eqvonlarni shu uchun yomon ko'rdi benzin qimatladi ozroq shu uchun yomon ko'rdi ihvonlarni ana shular kelgandan shunday bo'ldi unday unday dedi birnsini qilishdi endi ahvolni qarang odamlar musordan ovqat yeb yuribdi hozir aksari odam misrliklar qarasangiz mana hamma narsa qimmatlashyapti ollohni bir sunnati bu mo'minlarga <mumilleriki> ham kofirlarga ham kimga bo'lsa ham ozroq bir insoflik adolatlik odamni qadriga yetmay birinisini qilgan noshukurlik qilgan odamlarga olloh boshiga yomon kunni soladi keyin endi haligi dodlasa ham olloh uni ko'tarmaydi boshidan qachon bir ikki avlod o'tadi keyin o'sha burni yerga ishqaladi avlodlarni ko'zi ochilib tavba tasarrur qiladi keyin olloh qaytarishi mumkin mana umarib abduazizni shuning uchun ham olloh keyin o'sha umaviylar ichida adolatli xalifa qilib qaytargan odamlar chunki hajjoj zamonida yaxshigina burni yerga ishqalib tavba tazarrur qilgan olloh keyin qaytargan adolatli xalifani hozir ham ummatni yani. ahvoli ham xuddi shunday xullas mana bu ogohlantirishlar mana bu orada aytilingan hasan roziyallohu anhu tush ko'rgan tushuni odamlarga aytib bergan tushimda izzani ko'rdim deganlar mumkin bu mü? allohni ko'rish tushda faqat allohni surati bilan ko'rilmaydi shunchaki nur ko'riladi arshni tagida rasululloh turibdilar ekan bobom deganlar arshni bir oyog'ini tagida turibdilar deganlar orqalaridan abubakr keldilar rasulullohni yelkalaridan ushladilar katta sharaf bu qarang abu bakr roziyallohu anhu arshni tagida rasululloh bilan turibdilar orqalaridan umar keldilar degan umar abubakrni yelkasidan ushladilar degan de orqalaridan usmon keldilar lekin o'sha umarni yelkasidan ushlashdan avval o'rtalarida bir masofa bor edi ularni ya'ni usmon bilan umarni deganlar va allohga qarab nola qildi usmon deganlar ey robbim bandalaringdan so'ra nega meni o'ldirishibdi işte? deb so'ra dedilar shunda osmondan bir navdan qon tomchiladi -tom deganlar usmonanhu qatl bo'lgandan keyin mana shu narsani aytib berganla mana bu degani ollohni oldida endi hisobi bor kim o'shanda ishtirok etgan bo'lsa usmon e, roziyallohu anhuni qatlida u kishi ollohni oldiga borib mana shikoyat qilganlar e, hattoki u kishini haqqi olib berilmaguncha u kishi rozi bo'lmaydilar endi usmon roziyallohu anhu shuning uchun ham e, umar roziyallohu anhuni oldiga borib qo'shilishdan avval ham rasulullohni oldiga borib u kishi bilan birga bo'lishdan avval ham birinchi bo'lib borib u kishi haqqini talab qilganligidan dalil bu bu haq tush hasan roziyallohu anhui tushlari u kishi mazlum bo'lib o'ldirildilar usmon roziyallohanhu xullas ibn abbos keyin borib mana shu maktublarni odamlarga o'qib berdilar haj kunida yavmu tarvya kunida yavmu tarvoya zulhijjani sakkizinchi kuni ammo qo'zg'olonchilar ular odamlarni usmon roziyalloh anhuga aralashishdan man qildilar ya'ni aytdiku haligi suv olib kirishga ham qo'yishmagan ovqat berishmagan hatto gaplashishdan ham man qilib qo'yishgan qamalga olishdida keyin ular qo'rqishdi işte, vaqt o'tavergan sari qolgan shaharlardan himoyaga askarlar kelishidan ya'ni hozir usmon roziyu maktub jo'natdilarku mana ular bilganda endi odamlar keladi endi yordamga deb masalan boshqa joydan mana mz yetib kelishligi mumkin edi shomdan askarlar to'dalab bularni qirib yuborardilar agar usmon usmonzau bir og'iz aytsalar lekin endi qo'zg'olonchilar ana shuni o'ylashdida hozir kutib o'tiraversak endi vaqt o'taveryapti hozir askarlar keladi shaharlardan deyishdida de, ular ochiqchasiga kuch ishlatishga o'tishgan eshikni buza boshlashgan usmir roziyalohu anhu eshikda qulflanib olib ichkarida o'tirsalar eshikni buza boshlashdi yoqib yuborishgan eshikni i uyni uy, uy, yoqmoqchi bo'lishganda o'shanda sahobalarni bolalari eshik oldida qo'riqchilik qilib turardi mana hasan husaynlar tolhani o'g'li e, boshqa kichkina sahobalar yosh yosh sahobalar eshikni oldida qo'riqchilik qilib turishardi lekin endi kam edida ular shuning uchun kuchlari yetmagan ibn iaytganlarda kimdir aytsaki nega sahobalar qarab o'tirgan usmonni o'ldirishlarigacha desa qarab o'tirishmagan birinchidan boricha harakat qilishgan ikkinchidan usmon rozii o'zi qo'ymagan sahobalarni o'tdiku ketinglar hammanglar deb jo'natib yuborganlar mana ibn abbosni ham qo'ymay hajga jo'natib yubordilar ket deb hamma haj bilan ovora edi hajda edi hamma bu munofiqlar shundan foydalandi keyin ho'p mayli madinada bor sahobalar ham masalan ali zubayr shunga o'xshagan katta katta sahobalar nega uyda indamay o'tirishgan usmon abdu anhu o'lguncha deyilsa ularni ham usmon aldaou anhu jo'atib yuborganlar ikkinchidan o'ylashganki usmon xalifalikdan voz kechib kechibda shularni ovozini o'chiradi deb o'ylashgan sahobalar ya'ni o'ldirishgacha olib bormaydi o'zini o'zi deb o'ylashgan sahobalar uzr bor indamay o'tirgan emas sahobalar ya'ni xullas xullas kamchilik bor <laughs> edi eshikni oldida sahobalarni yosh bolalari bor edi lekin nima ham qiloladi ular deyapti 2000 ga yaqin odam edi bu Mana to'polon nima qilib bo'ladi ularni ichida ularga toqati yetmaydigan kuch keldi Men sahobalarga demoqchi shunda urushdi ham mana hasan odiallohuanhuni yuzlarini yorishgan deyilgan shunda to'polonni ichida u kishini ham hali tanimay avboshlar qalan qasang'ilar <laughs> u kishini ham yuzini yorishgan qanchasi hattoki qatil bo'lgan sahobalarni bolalari o'sha yerda lekin usmon roziyallohu anhu bu urush bo'layotganini ko'rganlaridan keyin to'xtatganlar to'xtanglar deganlar menga itoat qilsanglar urushmanglar deganlar mana sahobalarni bolalariga aytyaptilar qo'yinglar bularni deganlarda haligi odam alayhissalomni so'zini hujjat qilganlar o'g'lini so'zini robbal al alamin sen menga qo'l cho'zsang ham men senga qo'l cho'zmayman men ollohdan qo'rqaman deganlar ana shu Şu munofiqlar shunaqalarga qo'yinglar o'ldirsa o'ldirisin meni deganlar va sizlar halolsizlar menga yordam berishdan işte. deganlar yani, sahobalarga halolsizlar degani hech o'zinglarna haligi hijolat bo'lmanglar men sizlardan e, hech haligi o'pkalamayman yordam berihmayapti şey menga deb men sizlardan olloh huzurida bir talab ham qilmayman deganlarda halolsizlar meni amrimga itoat qilsanglar urushmanglar deganlar Qo'zg'onchilar eshikni yoqib yorishdi. eshik yongach u kishini oliga kirib kelishdi endi bir rivoyatlarda aytilgan, undan avval orqadan kirib kelishgan o'zi va bu bir necha marta kirib kelingan bir kirib kelishda kelishdayoq o'ldirilmagan u kishini birinchi kirib kelingan u kishiga yaxshilikcha haligi xalifalikdan tushing bo'lmasam sizni o'ldiramiz deyishgan lekin kirib kelgan odamlarga ham yaxshilab tuzlab tuzlab nasihat qilganlar usmon ro o'ldirishga qo'li bormay chiqib ketgan o'sha qo'zg'olonchilarni biri keyin orqadan bu yoqda abu bakr kirib kelgan orqadan ansorlarni bir uydan tomidan oshib tushib uni tomidan usmon roziyallohu anhuni uyiga o'tib orqadan kirib kelgan xullas muhammad ibn abu bakr kirib olib u kishi endi aytilingan o'sha olloh biladi qay darajada sahih nosahih bu narsa lekin shu rivoyat qilingan bu narsa usmnroz anhu soqolidan tortib tushmaysizmi xalifalikdan degan qur'on o'qib o'tirgan joylarida usmon kim qilyapti bu ishi abubakr roziylalhu anhuni o'g'li muhammad ibn abu bakr endi yosh bola bo'lgan u kishi shu to'plonchilarga qo'shilib qolgan haligi ko'p narsani tushunmaydigan yosh bola bo'lgan nasihat qilganlar usmon roziyallohu anhu shunda otang bu ahvolingni ko'rganda edi seni deganlar otang hatto jur'at qilmasdi bu soqolni tortishga deganlar abu bakr rasululloh hayo qilardilar oyog'ini cho'zmaganlar usmn rozianhi oldi rasululloh abu abubakrni oldida oyog'ini cho'zardilar umarni oldida oyoq'larini cho'zardilar usmonni oldid rasululloh cho'zmaganarasululloh alayhi vasallam endi soqolni tortishni qo'yaverasiz otang ushlamagan soqoldan ushlading deganlar otang bu ahvolingni ko'rganda qattiq xafa bo'lardi degan shunday xijolat bo'lib ketgan o'zidan o'zi mana qarang muhammad abu bakr shunday tashlab u kishini o'z holiga qo'yib chiqib ketgan hech narsa qilolmagan lekin endi baribir o'sha fitnaga aralashdi degan nomi qolgan u kishini chiqib ketgan va hatto aytilgan chiqib odamlarga qo'yinglar bo'ldi kerak emas ketaylik degan ham lekin endi kech endi bo'lmaydi endi foydasi yo'q keyin odamlar u kishini ham u kishini ham gapiga kirmagan muhammad abu bakrni ham bir necha marta ana shunaqangi uyga bosib kirib kirib oxiri bir haligi haqiqiy kofir o'zi bir munofiq ana shu kirib o'ldirgan kishini qur'on o'qib o'tirgandilar u kishi bir voyatlarda aytilgan toha surasini o'qib o'tirganlar toha surasini o'qib o'tirgan bo'lganlar u kishi ko'rayotgan to'st to'polonlar u kishini tilovatdan mashg'ul qilmagan ya'ni hech narsaga e'tiborsiz tilovat qilib o'tiraverganlar chunki bilganlar da o'zi ajal kelyapti o'zi ya'ni undan ko'ra shu tinchgina vahima qilmasdan qur'on o'qib o'tirgan joyda o'lib qolish kerak Vahima qilganda ham dod solganda ham baribir o'ldirishadi shuning uchun xotirjam qur'on o'qib toha surasini tilovat qilib o'tirgan bo'lganlar so'ngra eshikni oldidagi hali qo'rqilayotgan hasan Husayn shunga o'xshagan yosh sahobalarga aytganlar rasululloh sollallohu alayhi vasallam menga bir ahd ya'ni nasihat vasiyat qilib ketganlar men o'sha vasiyatga sabr qilaman bular eshikni yoqishganda undan katta ishni istashyapti şey shuning uchun sizlar ketaveringlar deganlar ya'ni eshikni yoqishgani dalilki de bular meni o'ldirishmoqchi foydasi yo'q ketinglar deganlar sahobalarga aytyaptilar ya'ni rasululloh menga vasiyat qilib ketgan narsaga men sabr qilaman deganlar ya'ni uki o'sha qatl qilinishga shahidlikka ya'ni men sabr qilaman deganlar so'ngra hasani aliga aytganlar otang seni deb juda mashg'ul bo'lib o'tiribdi hozir senga men ollohni o'rtaga qo'yib qasam ichaman otangni oldiga bor deganlar ya'ni otang seni deb mashg'ul bo'lib o'tiribdi degani otang sendan xavotir olib yotibdi hozir uyda bor otangni oldiga bo'ldi ket meni oldimdan deganlar hasanimni haligi ollohni o'rtaga qo'yib qasam icha aytyapman senga chiq meni oldimdan otangni oldiga bor tinchgina o'tir otang bilan deganlar lekin sahobalar yoshlar ya'ni usmon usmonraauni gapiga quloq solishmagan ya'ni itoatsizlikdan emas bu siz hijolat bo'lib aytyapsiz deyishganda bizga parvo qilmang biz o'tiramiz ana shu yerda sizni himoya qilamiz deb ketishmagan ular va u kishini oldida u kishini himoya qilib urishishgan lekin nima ham qilish oladi ucha to'rtta sahoba ya'ni ikki mingta odamni oldida juda judayam oz edi dushman ko'p edi ba'zilari qatl bo'ldi hattoki o'sha yosh sahobalarda ba'zilari jarohatlandi ba'zilari najot topib qochib qolgan to'polonni ichidan ya'ni keyin qo'zg'olonchilar e, usmon roziyallohu anhuni qo'shnisi banu hazm ansorlardan ya'ni o'shani uyiga kirishganda uni uyidan e, tomdan oshib o'tib usmon roziyallohu anhuni uyiga tushishgan endi past past pas, devorlar bo'lganda u zamonlarda tomdan oshib o'tsa bo'ladigan haligiaqangi devorn ustidan oshib o'tsa bo'ladigan nimalar bo'lgan uylar bo'lgan shunaqa qilib o'sha tomlardan qo'shnilarni tomidan oshib o'tib usmon rozhu anhuni uyiga tushishgan shunda ularni oldiga kirib biri aytgan qo'zg'olonchilarni ixlaa degan yech xalifalikni o'zingdan degan ixlaa xolaa aslida ko'ylakka ishlatilinadi endi xalifalik ham bir libosda shuning uchun ham raslulloh ham uni bir libos dedilaru xalifalik bir libos ya'ni shuning uchun ham masalan tush tabirida ulamolar aytishadi agar bir odam xalifalikka haqlik bo'lsa bir chiroyli ko'ylak kiyib yurgan bo'lsa xalifa bo'lishligidan alomat bo'ladi u keng chiroyli dabdabalik ko'ylak kiyib yurgan bo'lsa hamma unga mahliyo bo'lib qaraydigan ana shunaqangi bir kiyim kiyib yurgan bo'lsa bu xalifa bo'lishligidan alomat bo'ladi bo'ladiin bashar o'sha odam shu tushni ko'rgan odam xalifalikka loyiq odam bo'lsa s u sharti bor ya'ni xullas ana o'sha xalifalikni yech o'zingdan deyishyapti biz seni tinch qo'yamiz degan teginmaymiz senga deyishdida usmon roziyallohu anhu aytganlar <laughs> ey holingga voy bo'gur <laughs> deganlar <laughs> kirgan haligi havorijga aytyaptilarda men naki johiliyatda naki islomda bir nomahramni kiyimini yechmaganman deganlar <laughs> endi xalifalik yichamanmi men deyaptilar ya'ni u kishi islom kelishidan avvalham bironta nomahram ayolni kiyimini yechmagan zino qilmaganlar ya'ni islom kelishidan avvalham johiliyatda ham islom kelgandan keyin ham batari hatto aroq ham ichmaganlar deydigan johiliyatda ham islomda ham endi men kelib olloh menga bergan halol libosni yechamanmi deyaptilar harom libosni yichmaganman nomahramni kiyimini yechmaganman olloh menga kiygizgan halol libos ya'ni xalifalikni endi yechamanmi deganlar holinga voy bo'gur degan vaa tannau johiliyatda ham islomda ham qo'shiq aytmaganman deganlar ya'ni bunaqangi hoy havasga berilmaganman men demoqchilarda vala tamannaytu orzu havas qilmaganman orzu havas qilmaganman deganda maqsad bu yerda bir, bir ma'noda ulamolar aytishganki men ya'ni bu xalifalikka orzu havas uchun o'tirmaganman haligi podshoh bo'lib olib dab dabdaba bilan hozir ba'zilar halifalikni orzu qiladi ana shu uchun haligi to'utlar yurganga o'xshab vavullab yursa ana shu uchun orzu qiladi men unaqa qilib orzu qilib o'tirmaganman buyerga orzu havas uchun deganlar bir ma'nosi tamannauni e, kizib degan ya'ni yolg'on yolg'on gapirmaganman johiliyatda diye, ham islomda ham deganlar rasululloh sollallohu alayhi vasallam rasulullohga bu qo'l bilan men bay'at berganimdan beri mana shu o'ng qo'lim bilan shu qo'limni avratimga tegirmaganman deyaptilar subhanalloh qarang mana qanaqangi odobli, hayollik odam bo'lganlar o'ng qo'llari bilan rasulullohga u qo'lni bay'at berib rasulullohni qo'llarini ushlaganligi uchun o'sha o'ng qo'l bilan o'shandan beri avratiga teginmagan ekanlar axir bu qo'l rasulullohni ushlagan deb endi qanday qilib avratimni ushlayman bu qo'lim bilan deb endi bu gapni bu yerda gapirishlaridan maqsadlari a shunday qo'l bilan olgan bayatimni endi men senga o'xshagan bir haligi havorijni munofiqni gapini deb kechib yuboraveramanmi deganlarda avratimni ushlamaganman bu qo'l bilan deganlar deganlarolloh menga kiygizgan ko'ylakni men hech kechmayman deganlar ya'ni xalifalik bu ko'ylakdan maqsad oolloh so ahli saodatni ikrom qilib ahli shaqovatni xor qilmaguncha men bu ishdan voz kechmayman deganlar ya'ni ahli saodatni alloh ikrom qilish degani shahodat berish shu meni min, shahid qilmaguncha deganlar yoki badbaxtlarni xor qilmaguncha ya'ni agar ular birpas kutib tursa usmon a bir narsa qilmay yordamga odamlar kelib ularni daf qilardida qo'zg'olonchilarni qon to'kmay ham daf qilish imkoni bor masalan katta askarlar kelsa qo'rqib qochishi ham mumkin edi ehtimol qon to'kmasdan ham xullas yo sizlar xor bo'lasizlar yo men shahid bo'laman demoqchilar mana bu nasihatlarni eshitgandan keyin ana odam chiqib ketdi deyapti mana qarang haligi qo'zg'olonchi hech narsa olmadi jur'ati yetmaganda haybati bo'lgan bo'lganso'ngra boshqasi kirib kelgan yabitta shovoz u ham xuddi shu birinchi aytgan gaplarini aytgan usmon usmau unga ham xuddi birinchisiga gapirgan gaplarini gapirganlar u ham qaytib ketgan hech narsa qilaolmagan shu orada abdulloh salom roziyallohu anhu keldilar bu kishi ahli kitoblarni olimlaridan bo'lgan yahudiylarni keyinchalik islomga kirganda sahobiy abdulloh salom ya'ni va u kishi kelib odamlarga nasihat qilganlar ey odamlar o'zinglarni ichinglarga ollohni qilichini yalang'ochlamanglar dedilar ya'ni ollohni balosini o'zinglarni boshinglarga o'ziglar olib kelyapsizlar usmonni agar zir bir nars qilsanglar o'zinglarga ollohni balosini olib kelaizlar rostan shundy bo'ldi aytdiku ma olloh hajjojh degan odamni jo'natdi hammani qon qaqshatdi bu odam hajjoj mana ollohni bir jazosi bo'ldi ummatga ollohni qilichini ichinglarga yalang'ochlamanglar deganlar mana shuning uchun ham abdullh allohga qasamki agar hozir bu ollohni qilichini yalang'ochlab qo'ysanglar qaytib qiniga kirmaydi bu qilich deganlar rostdan shunday bo'ldi haligacha qiniga kirgani yo'q hali bu qilich ummatga <immetke> ollohni bir jazosi shuning uchun ham hadisda aytilngan o'zi islom tegirmon toshi o'ttiz besh yil aylanadi deganlar imom abu davud imom ahmadlarda kelgan hadis bu nima degani islom tegirmon toshi o'ttiz besh yil aylanadi ya'ni islom gurkirab islom rivojlanadi o'ttiz besh yil undan keyin o'zi orqaga ketish boshlanadi shunday bo'ldi ham rostdan hozir mana shu gaplar to' to'polonlar usmon roziya qatl bo'linishlari hijriy o'ttiz beshinchi yilda bo'lgan gaplar bu hijratni o'ttiz beshinchi yilida shuni aytganlar hadisda o'ttiz besh yil aylanadi islom tegirman toshi undan keyin to's yani ho'p to'g'ri xalifalik qirq yil bo'ldi mana ali roziyallohu anhu ham besh yil xalifa bo'lganlar lekin u xalifalik ham baribir avvalgidek abu bakr umarlarni zamonidagidek yoki mana usmon roziyallohu raziaahni zamonidagidek xalifalik bo'lmagan bir nomiga qandaydir xalifalik bo'lgan keyinchalik baribir u ham fitnalar bilan bo'ldi o'tamiz hali uni shuni aytyaptilar abdulloh salom agar qilichni yalang'ochlasanglar yal qaytib qiniga kirmaydi deganlar hoilaga voyl bugurlar sizlarni sultoninglar bugun qamchi e, bilan agar hozir bu sultonni o'ldirsanglar keyin qilich bilan keladigan sulton keladi deganlar mana yuqorida aytgan narsamizga allohni sunnatiga ana shu yerd shu ishora qilyaptilar ya'ni hozir qamchi bilan sizlarni urib tarbiyalayotgan ozmoz kerak bo'lsa zulm qilib qo'ygan bo'lgan taqdirda ham ya'ni ana shunaqa qamchi bilan urib tarbiyalayotgan odamga sabr qilmaskansan qilich bilan urib seni tarbiyalaydigan odam keladi mirin sirin qilib unisi unday edi bunisi bunday edi deb hammasiga urar nozlanaverarkan zolim edi posiq edi deb amirlarni keyin qilich bilan tarbiyalaydigan keladi keldi rostdan ham hajjoj ibn marvon xalifaligi undan keyingi boshqalar ularni yazid ibn o'g'illari yazid alkash odam bo'lgan mana endi ko'radi zolim kimligini keyin ko'radi davlatni yeydigan kimligi posiq kimligini keyin ko'rgan odamlar va ey holingga voy bugurlar deyaptilar sizlarni madinalar hozir maloyikalar bilan qurshalgan ya'ni madina mana rasulullohni shaharlari maloyikalar bilan qurshalgan agar bu odamni o'ldirsanglar deganlar ya'ni usmon usmonoya maloyikalar tashlab ketadi bu shaharni ya'ni keyin endi ollohni balosi keladi deganlarda rostdan shunday de bo'ldi mana madinada daryo daryo qon oqqan ko'ryapsizmi yani, pokiza qon to'kilgandan keyin shuni bilib oling harom qon albatta oqishi kerak allohni sunnati bu pokiza qon to'kildimi harom qon oqadi endi iloji yo'q mana shuni aytyaptilar madinaylar farishtalar bilan qurshalgan agar hozir bu odamni o'ldirsanglar tashlab ketadi deganlar lekin bu nodonlar abdulloh hisalomni ham so'kib so'kib paydab yuborishgan hech narsa qilolmaganlar u kishi ham mana ko'ryapsizmi sahobalar qarab o'tirgan deydi ba'zi ahmoqlar sahobalar qarab o'tirmagan nima qila oladi mana kelib qanchasi nasihat qilyapti gap foyda qilmayapti bu olomonga nima qilib o'ladi so'ngra usmon roziyallohu anhuni oldiga o'sha bir badbaxtlik yozilganlar kirishdi ya'ni olloh taqdiriga shu badbaxtlikni bitganlar o'sha havorijlar munofiqlar oxiri kirishgan usmon roziyallohu anhuni oldiga va shu pokiza jonni o'ldirishdi işte oxiri zulm yo'li bilan adovatlik yo'li bilan o'ldirishdi işte. endi bu orada o'sha hovorizlar e, bosib kirganlarida usmon roziyallohu anhu namoz o'qib keyin namoz o'qib bo'lgandan keyin mushaflarini olib sh mushaf usmoniy deyiladi olib o'qib o'tirgan joylarida o'shalar bosib kirgan shunda e, aytilgan ba'zilari u kishini qulog'idan hanjar urgan qulog'ini orqasidan orqasidan kelibdi ya'ni qulog'ini orqasidan kirgan hanjar u kishini bo'ynidan yirtib -kir kirib tomirini uzib yuborgan bo'ynidan va o'shanda qon sachragan birinchi sachragan oyati u kishini qoni sachragan birinchi oyat oyatk oyati olloh o'zi sizga hali ularni kifoya qiladi bu ilohiy bir taqdir bu bejizga shu oyatga sachramagan bu olloh kifoya qildi ya, ham aytayapmizku mana hajjojlar keldi yazid ibn yazidar keldi adabini berdi bularni hammasini qon qaqshatgan havorij munofiqlarni yani. hammasini ular olloh kifoya qildi dunyoda endi oxiratda hali olloh biladi nimalar kutyapti ularni endi usmon o'ldirganlarni ba'zilar keyin uni ustiga kelib u bo'g'izlagan ham deyiladi olti tomondan kelib u kishini va u kishini boshi o'sha mushafga engishib qolgan paytda qur'onni tepib yuborishgan u kishini boshini tagidan aniq bular haqiqiy munofiqlar mana qur'onni tepib yuborganlar boshini tagidan u kishini yuzini kallasini ko'tarib ko'rib aytganimizdek bu yuz bunchalik bir chiroyli yuz bu deyishgan chiroyli bo'ladida usmon roaanh yuzi bo'lgandan keyin lekin odamni ana shunaqa ko'rshapalak bo'lsa yorug'likni mana ko'rshaa aytamizku quyoshni zulmat qilib ko'radi ko'zi zaifligidan hozir ba'zi odamlar ham mana shunaqa usmon roi anni o'ldirganlar ham mana shunaqa bo'lgan nurni ko'rib turibdi qarang yuzi nuri bunchalik chiroyli bu kofir deyishgan sen musulmon bo'lsang qur'onni tepasanmi musulmon bo'lsang qur'on o'qib o'tirgan odamni bo'g'izlaysanmi kelib qanaqa musulmonsan sen usmon usmonounga qarab kofir deyishgan bu havorijlarda de bu bu kofirni yuzi bunchalik chiroyli buni yuzi deyishgan endi bu yoshini ham e'tiborga oling yoshgina yigit bo'lmagan hali unda usmn sakson ikki yoshlik kishi bo'lganlar lekin shunda ham yuzlari juda judayam chiroyli nurli odam bo'lganlar ha keyin bu orada xotini u kishiga tarmashgan himoya qilaman deb ustlariga o'zini otgan usmon rabdullh anhuni e, himoya qilaman deb xotini xotini bo'lgan uyda va ikkita quli bo'lgan u kishini qullari tarmashishgan teginmanglar u kishiga deb ikkita qullarini ham o'ldirishgan vafodor qullar bo'lganda usmon abu xizmatkor qullari ikkita qulni ham o'ldirishgan xotinlari hali tarmashishganda haligi qilichni qo'li bilan ushlab olgan joyida qilichni tortib yuborishgan xotinini barmoqlari uzilib tushgan o'shanda ba'zilar hatto tegichoqlik ham qilgan xotinlarini orqasidan ushlab urib juda nimaliki nimadei qomatli ayol ekansan deb shunaqangi bo'lmag'ur gaplarni gapirib tegichoqlik ham qilishgan hattoki hattoki oxiri borib qo'li shal bo'lib qolgan o'sha odamni damni xotiniga tegingan odamni qo'li shol bo'lib qolgan endi hali oxiratda nima jazolar kutyapti olloh biladi endi xotinlari ham hech narsa qilolmaganlar qo'llari kesilib ketgandan keyin qochib ketganlar ayollari ham uyda hamma narsani talon taroj qilib olib ketishgan baytul mol bor baytul molni pullari bo'lgan baytul molni pullarini olib ketishgan dinor dirhamlarni hattoki idish tovoqlargacha ko'tarib olib chiqib ketishgan haqiqiy ha -ha bir dunyo istagan odamligidan dalil mana bu narsa ularni shariatni istashsa musulmon odamni g'animat qiladimi hop kofir degan taqdirda ham baytul mol kofirlarni puli emasku musulmonlarni puliku baytul molni nimaga g'animat qiladi ho'p usmon kofir debdi deng mayli shuning uchun g'animat qildi baytul molni nimaga g'animat qiladi musulmonlarni puliku mol ochiq dalilki mana bu narsalar maqsadlari işte o'sha dunyo bo'lgan ularni dunyosini ham yerda asli usmon roziyallohu anhu lekin ularniki haligi juda katta tamaalar bo'lganda voliylik borib borib keyin xalifalik lekin olloh bularni adabini berib qo'ydi mana senga deb ana shu ular yoqtirmagan odamni ana shu usmon roziyallohu anhuni naslini u kishini qarndoshlari moviya roziyallohu anhu marvon u kishini yaqinidagi odamlar ana shularni olloh ularni boshiga olib kelib qo'ydi yuz yil adabini berishdi ularni ularniular ha oxiri keyin olloh rahm qilib umar ibn abdulazizdek odamlarni berdi keyin abbosiylar keldi va hokazo xullas olloh jazosini berdi olloh kifoya qildi bularga dunyoda ham hali endi o'shanda o'sha mushaf ham yo'qolib qolgan usmon roziyallohu qoni to'kilgan mushaf ba'zilar aytganki buni o'g'illari olib qochib ketgan u xorijlar olib ketmagan mushafni tepib tepib ketgan mushafni ular boyliklarni olib ketishgan deyilgan o'g'illari olib qochgan muzhafni keyin bu oxirgi marta ko'rilgani ba'zilar aytgan iroqda ko'rilgan degan ba'zilar aytgan oxirgi marta andalusda ko'rilgan bu muzhaf ispaniyada mag'ribda degan ba'zilar o'sha e, yerlarda yo'q bo'lgan keyin deyilgan ba'zilar aytadi o'sha iroqda bo'lgan u, u muzhaf keyin iroqdan mana bizdagi temurlang amir temur o'zini e, imperiyasini tiklagan paytda iroqdan olib ketgan uni samarqandga shunday qilib bizga borib qolgan hozir deydi mana toshkentda de turgan mushafni o'sha usmon raziulu mushafi deyishadi lekin tarixchilar buni o'rganib ko'rib e aytishgan o'sha mushaflardan ko'chirilgan mushaf u to'g'ri lekin aynan usmon roziylohu mushafi deb bo'lmaydi uni sabab u mushafga qarasak o'zi toshkentda turgan mushafga juda tartib bilan yozilgan juda kitob shaklida bir nima qilib yoziligan ulamolar aytishganki e usmon roziyallohu mushaflari bu darajada unaqangi rivojlangan kitob bo'lmagan ya'ni unda qon bor to'g'ri endi bu qonni aytishganki o'sha usmon roziyallohu anhuni muzhafidagi varaqdan olingan varaq u lekin muzhaf to'liq o'sha usmon roziyallohu anhuni muzhafi bo'lmaydi uni sh toshkentda turgan mana hozirgi diniy idoradagi muzhafni ya'ni o'shani varaqlari bo'lishi mumkin ichida rostdan qonlar bor deyiladida endi ichida ya'ni aynan o'sha muzhaf bo'lmaydi xullas shunday qilib mana usmon roziyallohu anhuni mana shu pokiza oni qatl qilishdi zulm yo'li bilan va dushmanlik yo'li bilan yana bu qarang harom jonni o'ldirishyapti o'zi ya'na harom oyida ya'ni bu oy hozir zulhijja oyi bo'lgan haj oyida zulhijja oyini o'n sakkizinchisi bo'lgan mana hozir bugun zulhijjani o'n beshinchisimi o'n beshinchisi mana shu kunlarda bo'lganda bu voqea zulhijja oyini o'n sakkizinchisida shunday bo'lyapti harom oyida va harom shahrida yana madinada masjid na oldida bo'lyapti bu gaplar .'si yani, yaptı, yana ha yani shundan ogohlantirgan emasmidilar rasululloh aynan hajitil vadoda ey bilinglar ogoh bo'linglar qaysi kun bugun deganlar ha hamma aytgan harom kuni degan qaysi yer bu deganlar haram yeri qaysi oy harom oyi dedilar ana shunda aytdilarku sizlarni bilinglar qoninglar molinglar obro'yinglar bir biringlarga mana shundanda harom deganlar haram yurtidan harom oyidanda harom ha yetkazdimmi dedilar hamma ha yetkazdigiz dedi ollohim o'zing guvoh bo'l dedilar rasululloh ogohlantirib ketganlar bu narsadan lekin shunga qaramasdan mana bu ahmoqlikni qilishdi bular ayni shunga o'xshagan narsani endi bu mayli o'zicha endi to'g'ri qilyapman deb o'ylagan bo'lsa ham mana yaqin tariximizda bundan bir qancha bo'ldi ellik yil bo'ldimi juhayman o'taybiy boshchiligida muhammad ibn abdulla al qohtoniyni mahdiy qilamiz deb saudiyada shunga o'xshagan to'polonni qilishdi aslida hadislarda kelgan haramda bir odam qon to'kadi deyilgan ummatni yarmini gunohi uni bo'ynida bo'ladi azubillah qarang mana haramda bir odam qon to'kadi ummatning yarmini gunohi ana shuni bo'ynida bo'ladi deyilgan kim o'sha ba'zilar aytganki hajjoj bu deyishgan ba'zilar aytganki yana hali bo'lishi mumkin deyishgan vallohu alam endi olloh biladi biz mana shu deyolmaymiz lekin mana shu odamlarga ham shundan katta nasiba bor mana shu u juhaymanul o'taybiy degan odam ellik yil bo'ldimi qancha bo'ldi mana yani. saudiyada muhammad ibn abdulla al qotoniy degan odamni sen mahdiysan deb uni boshini aylantirib haramga tobutda qurollar ko'tarib kirib haramni qamalga olib minoralardan turib haramni ocishshgan saudiya hukumati bilan hop saudiya hukumati kim bo'lgan taqdirda ham lekin haramda bu ishni işte qilish halol emas edi ularni saudiya hukumati nima qildi keyin ki, fransiyani italiyani yordamga chaqirib keldi o'zi hech narsa qilolmagandan shunday tanklar bilan o'rab olindida haramni tanklar bilan bombardimon qilib haramni ichidagi hoji bormi u haligi muhammadb soxta mahdiy o'shanga bay'at berganlar bormi uni o'zini hammasini qirib yuborishgan qon haramda qon oqqan hojilarni qirib yuborilgan haramni ichida bular ham xuddi mana shunaqa qilib haram oyidan e, foydalanib haram oyida yana shunaqangi e, haj kunlarida tuz to'polon qilgan haramni ichida yana shunchaki haram hududida ham emas masjidul haromni ichida kabani oldida kofirni o'sha yerda boshlab kelishligiga sababchi bo'lgan qayerda aytdilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam madiy haramni ichiga tovutlarda avtomat ko'tarib kiradi yani ana shuning uchun rasululloh ogohlantirib qo'yganlar soxta mahdiylarga aldanmasligimiz uchun biz ular shunday bayat berishadiki de deganlar adadun vala deganlaraaudat mahdiyga bayat berayotgan odamlar o'sha ulamolar uni oldida o'tirib haramda bayat berishganda na quroli bo'lardi ularni na adadi bo'ladi deganlar oddiygina qilib bir ulamolar hay'ati shunday bayat berib qo'yishadi hatto uxlagan odamni uyg'otishmaydi deganlar ya'ni tinchlik bilan bo'ladi bu narsa hech qanaqa to's to'polon bilan bo'lmaydi alloh shuni taqdir qiladi endi qanday unday bo'ladi deyishingiz mumkin vaqt kerak unga vaqt siz hozir unday şey, olmaysiz to'g'ri u o'sha zamon kelganda olloh o'zi shuni taqdir qiladi egasi bor uni lekin ana shu mansabga mahdiylikka ishqivozlik xalifalikka ishqivozlik odamlarni ana shunaqa hadislar oyatlarni o'qimasligiga sabab bo'ladi ko'rmaydi faqatgina ana shu xalifalik desa yoki mahdiylik desa hammaga bosh bo'lib yurish xayoliga keladi uni mana bunaqangi uslublarda bo'lishini tushunmaydi ana shundan ki ogoh bo'lish kerak hech qachon islom bunaqa qilib harom oyida haram, haram hududida kimga qarshi bo'lsa ham qon to'kishni buyurmaydi kimga qarshi bo'lsa ham mana shuni tushunmagandan shu fitnalar kelib chiqqanmn bu voqea baladil haromda ya'ni madinada madina ha makkaga o'xshagan haromda ya'ni o'n uh, sakkizinchi zulhijja oyida o'n sakkizinchisida bo'ldi yani, hajdan keyin bo'lyaptida mana odamlar hali hajni tugatgan zahoti endi olti kun yetti kunda yetib kelib qo'yishi mumkin qaytib hajdan ana shuning uchun bular shoshilib o'ldirib olgan usmon radiulloh auni o'zi zulhojja o'n sakkizinchisi bo'ldi degani haj tugadi o'zi deganida besh kun olti kunda yetib kelib qo'yishadi endi ana shundan qo'rqib bular tezda shoshilib o'ldirib qo'yishgan usmon hijriy o'ttiz beshinchi yilda bo'ldi bu voqealar mana usmon roziyallohu anhuni yoshlari sakson yoshdan oshgan bo'lgan sakson ikki yosh bo'lgan mana shu mash'um tarix ana shundan yomonlik va ixtilof musulmonlar o'rtasida ochilib ketdi usmon roziyallohu anhuning umrlari sakson ikki yosh edi bu paytda ya'ni bu istisnoiy holat abubakr roziyallohu anhu oltmish uch yoshda vafot etganlar umar roziyallohu anhu ham lekin usmon roziyallohu anhu ko'p yashadilar rasululloh salllohu alayhi vasallam yoshida vafot etadida avval xalifalar usmon roziyallohu anhu ko'p yashadilar bu ish ochiqchasiga shariatga xilof ish bo'ldi deyapti deyaptia hech qanaqa asosi yo'q shar'iy asos, shari asos buyedbu is qilinishlikka xilofat poytaxti madinada bo'ldi yana bu narsa vahiy tushadigan masjidi naviy ya'ni madina shahrida bo'ldi imomga itoatni bo'lishdi ya'ni itoatsizlik qilishdi shar'iy yo'l bilan saylangan imom edi u kishi ya'ni xalifa edi va katta katta sahobalar iqror bo'lgan xalifa edi rasululloh asululloh alayhi vasallamning sahobalari bayat berishgan xalifa edi va umar roziyallohu anhu ahd qoldirib ketgan kishilar bayat bergan xalifa edi ya'ni oltia kishiga topshirib ketdilar o'sha oltita sayladi u kishini u kishiga e'tiroz umarga e'tirozdi o'tgan darsda aytdikku buni va bu yerda u kishiga qarshi chiqishga asoslik narsa yo'q edi ham ho'p ya'ni umar saylab ketgan taqdirda ham endi bir odam hech kim kafolat bermaydiku endi umar uni kelajagini biladi deb shuning uchun ham to'g'ri kelajakda kim nima bo'lishligi hech kim kavolot berolmaydi lekin baribir u kishiga qarshi chiqishga asos yo'q edi chunki xalifaga qarshi chiqishlikni faqat kufri baloh ijozot beradi ya'ni ochiq kufr shunchaki kufr ham emas unday edi bunday edi degani yo'q quyoshdek ravshan kufr bo'lishligi kerak o'zi ma'lumku degan gap bor hozir odamlarni ichida buni ortiq qanday dalil kerak oydek ravshanku u gaplar bilan ish bitmaydi dalil hujjat isbot quyoshdek mana kur bavah degan ana shu ubodatsomi hadislarida mana shu narsa kelgan ya'ni ochiq kufrni ko'rmaginlaringcha qarshi chiqmanglar xalifaga deganlar va sizlarni modomiki qur'on bilan boshqarib turibdimi ollohni kitobi bilan namoz o'qib turibdimi qarshi chiqmaysizlar deganlar hech kimsa buni usmon roziyallohu anhuni haqida davo qil olmagan ochiq kufrni isbotlab berolmagan kofir deganlar bor edi to'g'ri kelib qur'onni tepib bu kofirni yuzi qanchalik chiroyli ekan deb aytganlar o'zlaricha kofir deyishdi usmon a lekin dalil qani isbotlab berchi u kishi sen keltirgan shubhalarga javob berdilar endi sen o'z shubhalarga raddiya berchi yo'q dalil yo'q va biror qozi ham uni hukm chiqarmadi ya'ni usmon usmonahni kofir deb allohni kitobiga suyanib yoki rasulullohni sunnatiga suyanib biror qozi hukm chiqarmadi u kishini kofir deb u kishiga hamma tanqid qilingan ishlarga qarasak imom uni qilishligiga haraji yo'q ishlar ya'ni ishtihod bilan imom xalifa imom deganda xalifa xalifa boshliq o'zi qilsa ijozat berilgan ishlar masalan qarindoshlarni voliy qilish shuni tana qilishdi asosan moviyani xalifa hokim qilib qo'yding marvonni vaziri qilib olganlar us roziyallohu anhu marvon aslida ba'zilar sahobiy deydi lekin sahobiy bo'lib ham baribir sahobiy deyiladigan sahobiy emas ya'ni sahobiy emas deganlar aksarlar ko'p haligi bejuya ishlari bo'lgan u kishini marvonni ya'ni lekin odamlar tana qilgan darajada emas la'natlab qarg'aydigan darajada emas har holda ya'ni o'sha kishini masalan vazir qilib shuni tana qilishgan kim qayerdagi ki, odamlarni siz qarindoshlaringizni qilib qo'yyapsiz deb tana qilishdi ho p bu narsada ayb yo'q chunki rasululloh sollallohu alayhi vasallam ham mana alini amakilarni o'g'li qarindoshlarimi kuyovlarimi rasululloh sollallohu alayhi vasallamni alidi amir qilganlar rasululloh mana qancha o'tdik rasululloh sallallohu alayhi vasallam janglarga chiqishliklarida o'rinlariga ali royh anhuni qoldirib ketardilar ko'p janglarda o'rninlariga madinada amir qilib ali roziyallohu anhuni qoldirib ketardilar kuyovni amir qilib qo'yish o'ziga yordamchi qilib olish mumkin ekan masalan yana haybar jangida men ertaga bayroqni haybarni amirligiga bayroqni shunday kishiga topshiramanki olloh va rasuli uni yaxshi ko'radi olloh rasulini ham u yaxshi ko'radi olloh uning qo'lida fath beradi deganlar hamma men bo'lsam kerak deb kutgan shuni rasululloh alini chaqirganlar aliga berganlar qo'mondonlikni kuyovlari va hamda jiyanlari mana rasululloh ham kuyovlarini yaqinga tortyaptilarmi o'zlarini va jiyanlarini demak nima de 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 qilidi endi usmon ro anhu shunday qilgan bo'lsalar har holda bor ekanmi sunnatda yo'q narsa emas ekanmi qarindoshni tortish o'zinikini tortish nimasiga tani qilishaii amir odam istihod qilgan qilgan nima shunho'p mayli endi kimda aytishi mumkin rasululloh aliyni tortgan axir ali ma'lum endi qanday katta sahobiy usmon kimni tortyaptilar yoniga marvonni tortyaptilar marvon kimligini bilamizku deyishlari mumkin to'g'ri shuning uchun kechirim ham so'radilar kerak bo'lsa sahobalar ham mana shuning uchun aytishgan bu marvonni bergan pullaringizni qaytarib oling marvondan deyishdiku usmon roziyaahu shuning uchun kechirim ham so'radilar marvonga bergan pullarini qaytarib oldilar kechirim so'radilar nima bo'lganda ham baribir xalifaga qarshi chiqishga arzimaydi bu ish kufr emas bu istihod qilganlar ho'p juda bo'lsa xato qilganlar bu mag'rur odamni agar yoniga vazir qilib olgan bo'lsalar ya'ni lekin qarshi chiqishga arziydigan ish emas bu agar qarindoshni voliy qilish ayb bo'lganda rasululloh o'zi qaytarardilar bundan qaytarmadilarku deyapti rasululloh qilmasdilar bu ishni qildilarku rasululloh kuyovlarini voliy qilib qo'ydilaru rasululloh mana ha shu bilan birga lekin islom aslida odamlarni o'rtasini hammani barobar qilgan to'g'ri qarindoshmi qarindosh emas uzoq odammi hamma barobar ya'ni masalan boshqalarni ham qo'ydilar usmon roziyallohu anhu abu muso ashariyni qo'ydilar voliylikka amr ostni qo'ydilar boshqani qo'ydilar ularni hammasi usmon roziyallohu roiylah qarindoshlari emas ediku faqat qarindoshini tiqaversa ekan keyin ayblasangiz bo'lardi xullas ish imomni rayiga havola ya'ni xalifani o'zi hal qiladi ni sizni ishingiz bo'lmasligi kerak unga ummat ishlarining kaliti xalifaga topshirilgan chunki agar bir odam voliylik qilsaki shu xalifa tomonidan qo'yilgan bir voliy dindan chiqib ketsa ana shunda xalifaga shikoyat qilamiz xalifan olib tashlamaymiz o'shanda ham xalifaga shikoyat qilamiz manoni olib tashlang deb lekin halifani olib tashlamaymiz o'shanda ham ya'ni agar qabul qilmasa shunda ham halifa sabr qilamiz ya'ni masalan aytaylik bir voliy kofir murtad bo'lib ketdi zolim xalifa qo'yib qo'ygan shuni lekin halifa musulmon olmayapti mu olib tashlang shuni desak ham nima qilamiz xuruj qilamizmi halifaga yo'q voliy kofir bo'lsa ham xalifa kofir emasmi xalifaga xuruj qilmaysiz xalifa kofir bo'lsagina xalifaga xurush qilasiz ya'endi kofir huquq qo'yibsan sen ham kofirsan deb mana bugungi uzr yo'qchi takfirchilarga o'xshab zanjir qilmaysiz ana shuni aytildyapti mana voliy kofir bo'lgan taqdirda ham xalifa musulmonmi olib tashla desak olib tashlamayaptimi siz kofir deganingiz bilan xalifa kofir emas deb o'ylayotgan bo'lishi mumkin uni siz kofir deganingiz bilan kofir bo'lib qolavermaydi xalifa kofir emas deb o'ylayotgan bo'lishi mumkin kufr hukmini qo'yish ishtihodiy masala siz kofir degan odamni masalan men kofir demasligim mumkin men kofir degan odamni siz kofir emas deb o'ylashingiz mumkin modomiki bir odam islomni da'vo qilib turibdimi unga kufr hukmini qo'yish ishtihodiy narsa shuni bilib olinglar unga al valo bog'lanmaydi kimga al valo bog'lanadi asli kofirni kofir demagan odamga ana shunga al valo bog'lanadi ana uni kofir demasa bir odam siz uni kofir deysiz sen kallang yo'qmi seni asli kofirku bu deysiz lekin bir odam islomni iddao qilib o'tiribdimi namoz o'qib musulmonlikni davo qilyaptimi islom deyaptimi uni kofirlik hukmini qo'yishda işte. unga alvalo va baro bog'lanilmaydi el quyoshdek oydek ravshan bo'lib ketsa to'g'ri endi qarab o'tirilmaydi aniq kofir bo'ldi deyiladi masalan abu bakr roziyallohu anhuni zamonidagi mutatla mana musulmon degan odam bo'lmagan hech qachon la desa ham muhammad rasululloh desa ham yoki musalyamatul kazzobga iymon keltirganlar mana hatto aksar sahobalar ularni asli kofir degan ularni musulmatu kazzobga iymon keltirganlarni asli musulmon ham emas ular degan chunki ishtihodiy masala emasda u payg'ambar yangi payg'ambar chiqdi degan narsa xullas endi boshqa mavzu takfir masalasi aytmoqchilarki bir voliy kofir bo'lgan taqdirda ham usmon usmonrozanu tomonidan qo'yilgan voliylar u uchun usmon roziyallohu anhuga qarshi chiqilishi mumkin emas edi deyaptilar usmon roziyallohu anhu chunki kofir emas musulmon kishi sabr qilishimiz kerak agar shunday qilgan taqdirda ham rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana shunga buyurganlar hadislarda o'tdiku boshing magizdek qul senga amir bo'lsa ham itoat qilasan ana shunga deganlar bu nima degani haligi kallasi hech narsiga ishlamaydigan bir qoravoy ustinga xalifa bo'lib olsa ham o'zingcha o'zingni aqlli sanab qarshi chiqmaysan ana o'shanga boshi magizdek qop qora degani odatda bunaqangi qoravoylar endi haqorat uchun emas bu bir parosatsizroq ham bo'ladi aqlsizroq ham bo'ladi ko'p narsaga kallasi parosati ishlamaydigan ham bo'ladi a ha, o'shanaqangi kallasi ishlamaydigan qora mayizdek bir qul boshinga xalifa bo'lib olsa ham o'zingcha o'zingni oppoq sanab aqilli sanab qarshi chiqmaysan ana shunga deganlar musulmonmi modomiki qur'on bilan seni boshqaryaptimi o'zingcha aqllilik qilib qarshi chiqmaysan ana shunga chunki jamoatni bo'lish ummatni eng katta musibati bu ummatga harobni olib keladi bu ya'ni xonavayron bo'ladi ummat parokanda bo'ladi shariatda ham bu shuning uchun ham hech qachon muboh qiladigan ish ijozat berilmagan ya'ni xalifani olib tashlash ijozat berilmagan iloki ochiq kufrni ko'rish bilangina olib tashlashlik ijozat berilgan islomda boshqa narsa bilan olib tashlash mumkin emas ammo usmon roziyallohu anhuga qilgan tanqidlari ularni ko'pini o'tdik yana eslatib o'tamiz man yani, aytyaptilarki birinchisi masalan abu robozaga haydab yubordi yani, ana shunaqa tana qilishgan yani. mana yani, ko'ryapsizmi bir narsa o'zi bo'lgan taqdirda ham uni ko'pirtirish bor shuni tushuninglar hozir mana ummat mana shu narsani odamlar bir biriga tushuntirish kerak har bitta musulmon bolangizga kerak bo'lsa mana shu tarbiyani berib katta qiling xotiningizga atrofingizdagi aka ukangizga do'sti birodaringizga tushuntiring bir voqea bo'lgan taqdirda ham uni bo'lishi boshqa uni ko'pirtirish boshqa tushunyapsizmi shuni farqini usmon roziyallhanhu rostdan robozaga chiqarib yubordilar usmn ekin hayda ordi deyish boshqa narsa farq tushunyapsizmi ish bo'ldi rostdan ham lekin aytilayotgandek emas usmon roziyallohu anhu abuzani robozaga chiqarib yubordilar emas farqni tushunyapsizmi gap bilan gapni farqini yani ana shuni tushunib olish kerak farqni e, nima uchun endi emas deyapmiz chunki abu abuzarni o'zi aytgan rasululloh menga buyurganlar deganlar gelirler. o'tdiku agar madinani uylari sal tog'ining oldigacha yetib kelsa madinadan chiqib ketsan ey zar <laughs> deganlar rasululloh u kishiga yashaolmaysan deganlar shuning uchun ham abu zar o'zlari aytganlar qo'ying men ketay shu madinadan deganlar a o'sha ketadigan joy qayerligini faqat usmon roziyllahuanhu belgilab berdilar mana roboza degan joyga boring siz deb u kishiga uy joy qilib berib masjid qilib berib o'sha yerda qo'y echki qilib berib o'shaizi o'zingiz yashang xotin bol chaqangiz bilan hech kimga aralashmasdan zohid bo'lib yashang deb o'sha yerga hamma narsasini ta'minlab chiqarib qo'ydilar Mesela, misal, anhu, bilen, joye, a bu boshqa lekin endi haydayordi deyish boshqa munofiqqor odatda ana shunaqa bo'lgan voqealarni ko'pirtirib ko'rsatadi masalan bunga yana bitta bir misol rasulullohning zamonlarida ham oysha roziyallohu anhu rostdan bitta erkak bilan begona erkak bilan sahroni o'rtasidan kirib keldilar madinaga lekin endi nimalar qilib ketdi ekan endi bular degan joyi ana bu boshqa begona erkak bilan kirib keldi rostdan ham lekin endi kirib kelsa bo'ldimi bir narsa qilgan bo'ladimi kirib kelsa nima nima qilib kirib keldi uni ko'rish kerakku ana shuni hozir odamlar tushunishi kerak bir narsa bo'ldi degani odamlar gapirib yurgandek bo'ldi degani emas qulog'izga quyib oling mana shu gapni shoshilmang bir gapni eshitganingizda bir odam haqida bir narsa bo'ldi degan bo'lsa odamlar aytgandek bo'ldi degani emas baribir ana shuni aniqlanglar degan alloh fatabayyanu bir posiq xabar ko'tarib kelsa sizlarga uni i aniqlaylar degan bo'lgan taqdirda ham odamlar aytgandek bo'ldi degani emas hali u biz o'tdik u kishini chiqarib yuborganliklarini sababini u kishini mazhablari u kishi davat qilib yurgan mazhablari maqbul mazhab emas edi chunki ya'ni abu zarni mazhablari bu narsa fuqarolar ya'ni kambag'allar boylarga qarshi qo'zg'olon qilib yuborishiga olib kelishligi mumkin edi abu abuzarni mazhabi chunki hozir mana bu tamagir xovorij munofiqlar ham dunyoni deb tama qilib qoldi usmon roziyallohu anhuga Ha, bu buyoqdan abuzar shunaqa qilib gijgilab yuraversalar hammani hammang boyib ketyapsan hammang uh, tilla kumushing qizdirilib bosiladi hali jahannamda ustingda deb yuraversalar a ha, bu havoris munofiqlarga e, muddao bo'ladiku bu ana shuni aytyaptilar shu uchun bu uzr bor edi bu yerda zarni o'sha yerga chiqarib yuborganliklariga yaxshi emas ishlar sodir bo'lishi mumkin edi deyapti yana qilgan ayblaridan biri e, zavro degan madinani bozori bo'lgan o'sha yerda uchinchi azon chiqarganlar juma kuni usmon roa uchinchi azon deganda qomatga qo'shib ya'ni o'zi e, aslida ikkita azon birinchi azon ikkinchisi takbir uchinchi e, azon deganda birinchi hozir mana jumaga chaqiriladigandagi azon e borku ana shuni usmon roziyalohanhu chiqarganlar juma kunida madinani bozorida ana shu azon aytishni buyurganlar bidat chiqardi degan odamlar o'zlaricha ikkita azon chiqarish bidatmi birinchidan qarang bidat emas masalan rasululloh sallallohu alayhi vasallam zamonida ham bomdodga ikkita azon aytiliardiu bittsi ahajjudga aytiladi ikkinchisi bmnodga aytilnadi tahajjud nega azon aytiladi tahajjudga azon aytilishligi bomdod vaqti kirayotganligini yaqinlashganligini tushuntirish uchun to'g'rimi soati yo'q edi boshqa yo'q edi vaqtlarda xuddi shu ishni qilyaptilar usmon bu bir ikkinchidan xalifa uni qilyapti va xulfay roshdilar qilyapti uni sen qilganing yo'q shuni ham unutma sen qilsang mumkin emas lekin xulofa sunnatini rasululloh rasululoh alayhi vasallam mening sunnatimdek deganlar alaykum bi sunnati sunnati va roshidin al min ba'di mening sunnatimni va mendan keyingi xulofa roshidinlar sunnatini lozim tutinglar mahkam tishlaring bilan tishlanglar deganlar ularga e'tiroz bildirib bida chiqarding deyinglar degani emas bu mahkam ushlanglar deganlar usmon roziyallohu anhuni ishlari u kishi xulofa roshdinlardan haqlari bor chiqarishga ogohlantirish tarzidagi azon bo'lgan bu musulmonlar ko'payib ketgan bo'lgan jumaga odamlar ulgurmay qolayotgan jumani haligi birinchi azondan keyin harakat qilishsa jumaga ulgurmay qolishgan shuning uchun ogohlantirish tarzida birinchi azondan avval yana bitta azonni aytirishga buyurganlar mana hozir bizda aytilayotgan azonlar ham shu odamlar tarqalib ketgan ya'ni ko'payib ketgan bo'lgan madinani atrofida rasululloh raulohsallallohu alayhi vasallamning zamonlarida bu ish qilinmagani sababi bu ishni qilishga sabab yo'q bo'lgan ya'ni odam unaqa ko'p bo'lmagan shuning uchun qilinmadi endi sabab bor qilinyapti hech bidat emas bu yana u kishiga qilgan ayblaridan biri hajda minoda va arafada namozni u kishi tamomiy o'qiganemish biz aytdik aslida rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonida u kishidan keyingi ikkita xalifalar zamonida namozni qasr qilishardi hozir ham mana hajga borgan hamma qasr qiladi namozni minoda arafada qasr qilib o'qilinadi usmon roziyallohu anhu bo'lsa to'liq o'qiganlar keyin abdurahmon av so'ragan shunda usmon rozial anuda nima unday qildingiz degan na rasululloh naki abu bakr na umar gen, işte bir umar qilmagan ishni qildingiz qasr o'qimasdan to'liq o'qiyapsiz degan shunda sababini aytib berganlar birinchi sabab mana qarang menga xabar yetdiki deganlar yamandan va boshqa shunga o'xshagan haligi qo'pol arabiylar ya'ni jahil arabiylar arablar kelyapti kanda ular biz hozir makkada musofir bo'lib namozni qasr o'qiganimizni ko'rib olib hajga kelganda ular keyin yurtiga borib muqim bo'lib ham ikki rakat o'qib yuribdi kan. hajsa usmon ikki rakat o'qiyapti deb ya'ni tushunmaydi-ku arabiy jahillar. hajda usmon roziyallohu anhu ikki rakat o'qisalar peshin asrda xuftonni masalan qasr qilib ular nima qilar ekan uyga ketar ekanda arobiylar peshin asr ikki rakat ekan o'zi biz shu paytgacha adashib yurgan ekanmiz nima qaydan olding bu gapni desa usmon ikki rakat o'qiyapti mana tushunmaydida qasr degan narsani ana shunaqa qilib yuribdikan men ular shunaqa deb o'ylamasin ikki rakat emas peshin bilan asr yoki quftonlar ikki rakat emas shuni shunaqa deb o'ylashmasin deb to'liq o'qidim deganlar mana shunda ulamolar olganki qasr o'qish o'zi sunnat sunnat uni mana shunaqangi sabablar bilan to'liq o'qish ham joiz qasr namozni ya'ni lekin endi baribir rasululloh shunday qilmaganliklari abu bakr umar shunday qilmaganliklari uchun endi shuni ham bir tana qilgan yani. ana shu uchun ko'ryapsizmi hozir aytyapmiznecha marta mana shunaqangi juziy fiqhiy ixtiloflarni ko'tarmaslik kerak ummatni bugungi kundagi dardi emas bu omin jahl aytish aytmaslik rof qilish qilmaslik oyog'ingni yerding ochding degan gaplar fitna chiqadi buni ortidan usmon roziyallohu anhu mana shuni aytganlar bular tushunmayapti shuning uchun men to'liq o'qidimda deganlar va keyin ikkinchi sababi men makkada o'zimga va toifda xotin tutdim deganlar makkada Mek xosatan makkada o'zimga xotin tutdim toifda meni molim bor uy joyim yerim bor deganlar va men muqimman bu yerda demoqchi bo'lganlar xullas birodarni masalan ikkita yurtda xotini bo'lsa ikkita joyda ham muqim bo'ladi u masalan mana yerda bitta xotiningiz bo'lsa narigi shaharda bitta xotiningiz bo'lsa o'sha ikkita shaharni o'rtasida musofirsiz to'g'ri lekin ikkita shaharda ham muqim bo'lasiz chunki ikkita shaharda ham xotin bola chaqangiz bor sizni shuoahu mana shunaqa deyaptilar men makkada ham xotinim bor deganlar endi makkada men muqim bo'laman bo'lamanda deganlar nimaga men qasr o'qishim kerak dedilar toifada yerlarim bor uni ustiga deganlar toifa makkaga yaqin joy endi buni to'g'ri abdurahmon avf va ba'zi sahobalar qabul qilmaganlar masalan abdulloh masud aytganlar e men qaniydi menga qabul bo'lmaydigan to'rt rakatdan ko'ra qabul bo'ladigan ikki rakat bo'lsa deganlar abdulloh masud aytganlar bu gapni lekin shunga qaramay baribir iqtido qilib to'rt rakat o'qiyverganlar nima degani bu qabul bo'lmaydigan to'rt rakatdan qabul bo'ladigan ikki rakat bo'lsa ya'ni sunnatga ko'ra bo'lsa maqbul bo'lsa bizga u kam ko'rinsa ham o'sha yaxshi demoqchi bo'lganlar masalan ba'zilar safarda qasr o'qing desangiz ko'ngli hijr bo'lib yotadiyu e qanday qasr o'qiyman to'rt rakatli namozni ikki rakat qilib deb ana shuni tushunib olish kerakda siz nima o'zizga o'qiyapsizmi namozni ollohga o'qiyapsiz to'g'rimi olloh qabul qiladigan qilib o'qing suaga muvofiq qilib shu yaxshiroq adulloh masud shuni aytganlar lekin baribir e'tiroz bildirmaganlar o'zlariga o'zlari shunday deb qo'yganlarda to'liq o'qiverganlar xalifaga qarshi chiqmaganlar marjuh deb bilsalar ham bu ishlarini lekin baribir iqtido qilib u kishiga ixtilof chiqarmay o'qiyverganlar mana shuni doim aytamiz biz boshliq odam marjuh ishni rojihga aylantira oladi haqqi bor bu narsada etiroz bildirishga haqqisiz yo'q musulmonchilik shunaqa bir ish masala masalan marjuh bo'lgan taqdirda ham boshliq shuni ixtiyor qildimi hamma shunga itoat qilish kerak islom doirasidan chiqib ketadigan darajada ish emasmi ochiq bir kufr yoki bir bidat harom emasmi itoat qilish kerak keraknga sahobalar mana shunaqa qilgan abdurahmon navuf ham bu ishinizni degan birinchi davoyingiz ho'p mayli ikkinchi davoyngiz to'g'ridir ya'ni meni xotinim bor bolam bor deyapsiz makkada mayli lekin birinchi uzriz to'g'ri emas deganlar ya'ni u nima edi arobiylar ko'rib noto'g'ri tushunyapti chunki rasulullohni zamonida hajitil vadoda rasululloh yuz mingta arobiy bilan aksari arobiylar bo'lgan shularni haj qildilar a shular shunaqa deb o'ylab qoladi deb rasululloh bilmaganlarmi deganlar undan keyin abu bakr haj qildi qancha arobiylar bilan undan keyin umar haj qildi qancha arobiylar bilan yuz minglagan ikki yuz ming yarim million odamlar bilan haj qilgan umar roziyallohu anhular shular e shunaqa deb o'ylamaganmi deganlar ya'ni arabiylar noto'g'ri tushunib qolmasin deb to'liq o'qimaganku shular siz nimaga bunay qilyapsiz degan lekin usmon ro keyin ikkinchi uzurni aytganlar a meni xotinim bor degan ha de bo'pti unda deganlarda boshqa gapni ko'paytirib o'tirmaganlar sahobalar lekin nima bo'lganda ham bu taniqlaydigan ish emas bu ya'ni yana bir bahonasi ularni payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni uzuklari bo'lgan maktub yozganda o'shandan muhr bosardilar rasululloh shu uzuk rasulullohdan keyin abu bakrga abu bakrdan keyin umar roziyallohu anhularga o'tib keyin u kishidan keyin usmon roziyallohu anhuga o'tganda u kishini xilofot zamonlarida aris degan quduqqa tushib ketgan o'sha uzuk haligi quduqni hamma uni chiqarib tashlab izlaganlar hamki topolmaganlar qayerga ketgan hech kim bilmagan alhamdulillah yo'q bo'lgan ham shu uzuk chunki agar turganda o'shanga sig'inishardi haligi aytganimizdek ertaklardagidek uzukni ishqilab ichidan jin chiqib keladi keyin hamma narsani muhayyo qilib beradi odamlar sig'inardi ana shu uzukka ollohni bir hikmati bo'lgan bu uzuk yo'q bo'lishligi alhamdulillah yo'q bo'lgan o'sha narsa biz uzukka sig'inmaymiz biz ho'p endi shuni endi odamlar ayb qilgan endi buni nimasini ayb qiladi desangiz bekorga tushib ketmadi usmonni qo'lidan o'zi usmon noloyiqli bo'lib qoldi degani bu Yani, ko'ryapsizmi qur'on sunnat qolib kim qayerdai ana shunaqa irim sirimlardan bashorat olish insonni adashtiradi tushunyapsizmi hozir mana shu narsani ogohlantiryapti sizga qiyomatdan avval nimalar bo'lishligi fitanlar boshqa narsalar o'sha haqida qur'on sunnatda ilm qurib ketganmiki kelib bugun polchilik qilib bir multfilmdan bashoratchidan izlab yurasizi kelajakda nima bo'lishligi nimalar kutayotganligini bizni biz bilamiz kelajakda nimalar kutayotganligini bizni aytib qo'yilgan hammasi katta katta fitnalar dajjol mana yajuj majuj boshqa fitanlar hammasi mana kelyapti yaqinlashib şey, hech uni multfilmdan bir bir narsadan izlab yurishga hojat yo'q qur'on sunnat qolib boshqa narsadan bashorat izlagan odam aniq ana shunaqa adashadi yangi yangi folchiliklar chiqyapti hozir folbinlar nima emish qur'onni olar olarekanda shunday bismilloh deb ocharkan qayerda bitta oyatga ko'zi tushsa o'sha yerda olloh unga nimadir demoqchi bo'layotgan bo'lar ekan a endi tasavvur qilaylik shunday ochdik baqara surasini hayz haqidagi oyat chiqdi nima beerdi olloh hayz ko'ringlar demoqchimi nima degani bu chidaysanmi shunga yoki shunaqa oyat chiqib qolsa ya bo'lmadi deb boshqatdan ochasanmi ana shu robbisidan hidoyat kelib turibdi qur'onni ochib o'rganish kelib turibdi hidoyat qolib uni ichidan bashorat olishga polchilik qilishga gumon bilan harakat qiladi keyin gumoni to'g'ri chiqmay qolsa ochgan joyi uni muddaosidek chiqmay qolsa keyin havoi nafs istaha qilganga qadar ochaveradi qayta qayta yana oxiri bir joyda sen avliyosan sen zo'rsan degan joyi chiqib qolsa ana endi ana shu yer menga tegishli deoladi keyin ana shu anfus degani havoi xohishi istagan narsaga ergashyapti bu unaqa qilib qur'ondan polchilik qilish yo'q bashoratchilik qilib xullas mana shunaqangi bir ahmoqliklarni qilmaslik kerak demoqchiman Men hozir usmon roziyallohu anhuni uzugi tushib ketgandan nima degan shu munofiqlar ha bekorga tushmadi uzuk usmon noloyiq bo'lib qopti shekillida uzukka uzuk shu uchun tushib ketdi nima biz haligi sekrgarmi biz uzuk bilan boshqaramiz uni qo'ldan tushib ketsa uzuk endi shu bilan ketib qoladi mulki sekirgarlarda shunaqa boladi bo'ladiki ertaklarda mana uzuk kimning qo'lida bo'lsa o'sha podshoh kimni qo'lidan olib qo'yilsa o'zik endi u tamom podshohlik olib qo'yilindi undan va endi kim zolimmi u posiqmi o'zik kimni qo'liga o'tsa o'sha podshoh bo'lib qolaveradi o'sha o'zik uchun keyin jonini beradi odamlar hamma yuguradi o'sha o'zik uchun kinolarda bo'ladiku bu narsa ertaklarda bo'ladi hayot bu kinomi bu ertakmi bu ahmoqlikda mana shu narsa usmonni qo'lidan o'zik tushib ketibdi a shu uchun endi usmon loyiq emas xalifalikka o'zik tushadida o'zik raslulloh otb uborganlar tushib ketgan bo'lsa ba'zi uzuklarni rasululloh otib yuborganlar yani, bir marta mana uzuk taqqanlarida tilladan bo'lgan deyilgan otib yuorganlar keyin tilla harom qilingandan keyin sahobalar ham otib yuborgan qancha uzuklarini endi bu hech qanaqa taniga o'rinmas demoqchimiz xullas yana tanalaridan biri e, u kishi marvad ib hakamga katta afrikiyadan kelgan g'animatlarni beshdan birini berib yuborganliklari buni o'tdik avvalham mana hozirgi tunis jazoir mintaqalari fath bo'lganda afrika davlatlari o'sha yerda katta g'animatlarni beshdan bir qismini o'sha qarindoshlari marvon ibn hakamga berib yubordilar usmon roziyall ana shuni keyin tana qildi ular shuncha pulni berib yuboradimi bitta odamga deb beradida rasululloh ham berganlar nima qilibdi rasululloh berganlar undan kattalarini ham berib yuborganlar mana bir vodiy qo'y ichkini bitta odamga berib yubordilar godi ikki yuztalab uch yuztalab tuya berib yuborganlar bitta odamga u odam bunaqangi ziqnaligini deb tani qilmasligi kerak boshliqqa ya'ni kambag'alga berish kerak deydida de ba'zilar kambag'al musulmon bo'lsa o'lmaydi yuraveradi right, kambag'al lekin bizga berishdan maqsad odamlarni boyitish emas iymon kirgizish odamlarga qalbini ulfatlashtirish o'shanda kerak bo'lsa kambag'al mana yerda taqvodor turgan bo'lsa ham posiq bo'lsa ham bovacha bo'lsa ham o'sha bovachaga beriladi agar shuni ulfatlashtirish umidi bo'lsa agar ana shuni aytyaptilar shariat imomni ya'ni, yani boshliq odamni hech qachon qaytarmaydi musulmonlardan xohlagan kishisiga u pul berib yuborishligi mumkin yani, imom muslim rivoyat qilganlar rasululloh sollallohu alayhi vasallam ba'zi joylarga askar jo'natsalar ularni o'ziga xos ommatan askarlarga taqsimlanadigan g'animatdan qo'shimcha sovg'a salomlar ham berardilar ya'ni masalan e, Amr ibn amrinosga rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir marta yaxshigina bir pul berganlar ibn bnnos yo rasululloh men pul uchun islomga kirmaganman deganlar rasululloh aytganlar bilaman lekin olaver deganlar umar roziyallohu anhuga bir marta rasululloh yaxshigina bir pul berganlar umar roziyallohu anhu yo ya rasululloh menda muhtojlar ko'p o'sha muhtojlarga bering bir, deganlarida rasululloh sen so'raganing yo'qmi olaver deganlar senga berilmasa ko'zingni tikma sen so'raganing yo'qmi berilyaptimi olaver deganlar mana shu rasulullohni sunnatlarida bor bu ba'zida rasululloh ba'zi odamlarga o'zlari bilib berganlar mana solih odamga yaxshigina puli bo'lsa nima qilibdi deganlar puli bo'lsa ham berilaveradi kerak bo'lsa uni hech qanaqa tani o'rni yo'q bu odamlarda hozir ixlos yo'qolganligidanda qilayotgan xayr ehsonidan natija kutadi odamlar ana shu uchun ham keyin manoga ber desangiz unga bersakg dedim dedim bunday deydi qiladi manoga uga ber desangiz undia ham ni qiladi bu nima edi natija kutadi berayotgan narsasidan katta bitta natijani ko'rsa ana bu boshqa gapda keyin deydi qara ana shunga berdik ana shunday bo'ldi deydi to'g'ri o'rniga berish kerak izlash kerak lekin natija kutib emas olloh nima dedi mo'min odam qilayotgan sadaqasida natija kutmaydi kutmaydidegan uni evaziga bir mukofot shukrona kutmaydi uni evaziga ho'p mana shu ommatan askarlarga beriladigandan qo'shimcha xos askarlarga bergan vaqtlari bo'lgan gohida ba'zi odamlarga g'azotga bormasa ham pul beradilar masalan mana usmon roziyallohu anhu badr jangiga chiqmaganlar lekin o'sha badr jangiga chiqmaganliklari bilan rasululloh sollallohu alayhi vasallam madinaga -ge qaytib kelganlaridan keyin badrdagi o'lchalardan usmon roziyallohu anuga ham berganlar badrda qatnashganlar bilan tengma teng qilib mana shu narsalardan ishtihod qilganlar usmon roziyallohu mana o'zlaria rasululloh beradilar to'g'rimi b kishini ki jangga chiqmasalar ham berar ekanlar rasululloh u kishiga ana shuni ishtihod qilib marvonga o'xshagan odamlar jangga chiqmagan bo'lsa ham katta pullarni o'shalarga berib yuborganlar <laughs> usmon roziyallohu badrdan qolganlarga berganlar mana va mana qarang haybar jangida haybar fath bo'lgandan keyin habashistonga hijrat qilib ketgan musulmonlar madinaga kelishgan qaytib mana jafar roziyallohu anhular shunda rasululloh sallallohu alayhi vasallam ikkita xursandchilikni bir biridan xursandhilik jamlandi qaysi biri bilan xursand bo'lishlikni bilmayapmiz deganlar bir biridan xursandlik ishlar jamlandi ma'nosini aytyapman endi hadisda o'shanda aytganlarki biri haybarni fathi deganlar ikkinchisi mana jafarlar keldi de, habashistondan deganlar xursand bo'lganlar xullas o'shanda habashistondan hijrat qilib kelgan mana kechagina ki kelgan odamlarga haybardagi tushgan g'animatlarni katta katta qismini shularga berb yuborganlar ularhaybarda jangga qatnashmagan bo'lsa ham haybarda jangga qatnashmagan bo'lsalar ham lekin berib yuborganlar ularga nimaga berganlar chunki ehtiyoji bor mayda shuncha qiynalib mayda afrikada qoralarni ichida yuruvdi ular shuning uchun qiynalib yuribdi deb berganlar ularga hech bu tana qilinmaydigan o'rin emas usmon roziyallohu anhu mana shu narsalarni hammasini rasululloh bilan yashab ko'rib bilib kelganlar shuning uchun istihod qilib o'zlariga shu narsani joiz deb o'ylaganlar va davsiylar masalan abu hurra roziyallohu anhu davus qabilasidan u kishi ham hijrat qilib kelganda madinada qorniga tosh boylab masjid narvvoyida ashobi sufa bilan yotib yurardilar ana o'shalarga berganlar rasululloh sallallohu alayhi vasallam uyi yo'q bularni joyi yo'q deb boshqalarga bermasalar ham o'shalarga berganlar xullas ana alloh seni rioya qilgun deyapti qara mana bu ishlarni hammasiga nimani tana qilishgan bo'lsa usmon roziyalloh anhuga hammasida topasanki nimani haqorat deyishgan bo'lsa unda bironta haqorat yo'q usmonro istihod bor bo'lsa marjuh bo'ladi to'g'ri lekin baribir yo'q narsani qilmaganlar hech qachon usmon o birorta narsasi shariat hududidan chiqmagan u kishini marjuh degani shariat hududidan chiqdi degani emas shuni bilib oling ba'zilar ana shunaqangi hozir yong'oqdek miyasi bilan tor fikrlaydi marjuh narsani shariat hududidan chiqqan deb fikrlaydi unday emas marjuh shariat hududidan hu chiqqan uh, degani emas to'g'ri ollohni hukmida ollohni hu uh, hukmida hukm bitta lekin u shariatdan chiqish degani emas bunga bitta dalil masalan sizga haligi banu qurayza jangida rasululloh salllohu alayhi vasallam hammang borib asrni banu qurayjada o'qi dedilar keyin yo'lda asr vaqti bo'lib qoldi ba'zilar o'qib oldi qazo qilmaylik namoz dedi ba'zilar qazo bo'lib ketsa ham borib banu qurajada o'qidi shu yerda hukm bitta aslida to'g'rimi lekin e, rasulullohni oldiga kelib so'rashgan paytlarida rasululoh sallallohu vasallam hammanglar to'g'ri qilibsizlar deganlar <laughs> ko'ryapsizmi mana albatta bittasi rojih bittasi marjuh mana shu yerda hozir hukm bitta ollohni huzurida lekin marjuh islomdan chiqdi degani emas bu islom doirasi ichida shu marjuh ham tushunarlimi islom doirasi ichida shu marjuh ham ya'ni ana shuni tushunib olishi kerak hozir odamlar marjuh mazhabga amal qilish odamlarni o'rtasida ixtilof chiqmasligi uchun masalan marjuh masalalariga amal qilish yo'q deb dodvoylik qilib haqni aytaylik haqni qilaylik kimdan qo'rqamiz endi haqqa amal qilaylik deydigan bir shovvozlar bu aqlsizlik bu marjuhga no amal qilsang nohaqqa amal qilyapsan degani emas bu agar seni uni ortidan boshqa g'oyalaring bo'lsa fitna chiqmasligi boshqa narsalar bundan boshqa ishlarni tana qilishgan o'tdik qur'onni jamlaganliklarini tana qilishni aytdik qur'onni jamlash o'zi kitobda bor qur'on deb qo'yibdi alloh kitobni mana abu hurra roziyallohu anhuga xabar yetib borgan usmon qur'onni kitob shakliga keltiribdi degan xabar yetib borgan abu hurra roziyalohu anhuga shunda abu hurra roziyalloh rasululloh sollallohu alayivaslami oldiga kelib rasulullohni usmon roziyallohu anhu abu xuria roziyalloh anhu usmon roziyallohu anhui oldiga kelib ollohni tavfiqiga ke erishibsiz to'g'ri qilibsiz deganlar qayerdan olding bu degan usmon gapn egan nimaham deyapsan deganlar chunki men rasulullohdan hadis eshitganman deganlar rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar ummatimni menga eng muhabbatlisi mendan keyin keladiganlari ular meni ko'rmaganlar bir qog'ozdagi narsani ko'rib qog'ozdagi narsaga iymon keltiradi ular deganlar alhamdulillah alloh bizni ham shunaqa bo'lishlikka nasib qildi mana shu qog'ozdagi oyatga qarab qog'ozdagi hadisga qarab iymon keltiryapmiz ertaga nimaga bo'lishligiga ishonmasligimiz mumkin nima bo'ladi nima qo'yadi desa lekin qur'on sunnatdagi gap nima bo'ladi desa alhamdulillah ishonamiz ertaga nima bo'lishiga ishonganimizdanda qattiqroq ishonamiz qur'on sunnatdagi gaplarga ana yani shuni rasululloh aytganlar ummatimni menga eng muhabbati qatlii qattiq katl qattig'i ana shular deganlar meni ko'rishmaydi mendan keyin kelishadi deb bitta qog'ozni ko'rib iymon keltiradi deganlar mana shuni abu xurr usmonroziy anhuga borib aytganlar siz hozir shunga asos soldiniz deganlar mana rasululloh aytib ketgan ekanlarmi abu xurrra aytganlarki shu hadisni men rasulullohdan eshitganimda qog'oz qayda ekan degandim de. de ya'ni u vaqtlarda qog'ozga yozilmasdiku qur'on shuning uchun abu hurra aytgan bo'lganlar qog'oz qayda ekan degandim endi ko'rdim tasdig'ini mana deganlar mana rostdan ham qur'on qog'oz shakliga aylandi de deganlar u kishidan keyin mana hadislar ham qog'oz shakliga aylandi keyingi xalifalar zamonlarida mana hadislar ham qog'oz shakliga kirdi umar ibn abdulaziz zamonlarida shu rasulullohni hadislarida bashorat berib qo'yilgan o'zi bu qur'on qog'oz shakliga kirgizilishligi a bu yaxshilikku bu lekin haligi aytganimizdek ko'haar fazilatni razolat deb ko'radi bular ana shuni ham ayblashgan qur'onni jamladi qolgan qur'onlarni yoqibyubordi ana yani shu gapni ham ma boshidan oxirini olib tashlab o'rtasini eshittirsangiz odamlarga juda judayam qo'rqinchli gap qur'onlarni yoqib yubordi lekin siz aytayotgan eshitayotgan darajada emas nima uchun yoqdi ixtilof chiqmasin deb yoqdi qur'onlarni nafratlanib tepib yoqqan yo'qku uni ana shunaqa fitnalar hozirgi kunda mana odamlar ichida odamlarni bir biriga qayrashga ishlatilayotgan bir biriga yomon ko'rsatishga ishlatilayotgan fitnalar alloh kifoya qilsin kim shunaqa fitnalarni qilsa u kifoya qilgan ham qadimdagilarga ham va hozirgilarga ham alloh kifoya qiladi allohga ularni biz havola qilamiz mana de aytyapmizku masalan shunday darsingizni o'rtasida bir joyda oladida rasulullohni sehrgar dedi aslida bunday eshitsangiz kimni de sehrgar deyiyapti qani sehrgar degan joyi yo'lda to'xtamasdan chorrahada birovni bosib ketdi dedi aslida bunday qarasangiz kimni bosib ket deyapti masala nima haqida bo'lgan o'zi uni qizig'i yo'q unga qadimdan bunaqangi tuhmatga mana xulafolar uchrab kelgan nima qilish kerak ekan shunaqa paytda o'zidan shubhani artib qo'yish kerak ekanda sabr qilish kerak boshqa chora yo'q boshqa chora yo'q deganidek olloh o'zi kifoya qiladi bunaqa odamlarga o'sha tarix axlat xonasiga ketadigan odamlar o'zi har zamonda shunday bo'lar ekan mana bo'lmagan gapni bir bo'ldi qilib ko'rsatadigan yoki bir fazilatni razolat qilib ko'rsatadigan bunaqangi munofiqlar qalbida marazi bor ginasi bor odamlar hamma zamonda bo'lib keladi bu olloh oyatda aytgan hatto payg'ambarlargadegan ja hamma payg'ambarlarga kerak bo'lsa shu jinoyatchilardan dushman chiqarib qo'yamiz degan bu ollohni bir sunnati bu sahobalarga ham undan keyingilarga ham hammaga shu dinga amal qilaman deb chiqqan odam borki hammaga bu narsa bo'lishligi tabiiy lekin ana ular deyap mana o'sha haddidan oshgan qavmlar o'z nafslariga haqlari yo'q narsani talab qilardi ular ular hali aytganimizdek narvonni beshinchi tabaqasiga bittada sakrab chiqaman degan odamlarda ular xo'p usmon xalifa bo'lgan bo'lsalar qayerdan xalifa bo'lib qoldilar shuncha qiyinchiliklarni o'tib keldilar chunki shuning uchun halifa bo'ldilar ollohni so'zini o'qib berdilarku o'zlariolloh iymon keltirib solih amal qilgan kishiga va'da qilgan xalifa bo'lishlikni sen keyib olib endi bir kunda shovozlik qilib narvonni sakkizinchi tabaqasiga sakrayman deysanmi usmoni o'rniga xalifa bo'laman deb mana shu dunyoni istasa odam shunaqa bo'lar ekan ularga ollohning azobi haq bo'ldi olloh oyatda fitnadan qo'rqinglar faqat zolimlarga kelmaydi xosatan zolimlarga kelmaydi mana fitnani ichida usmon roziyallohu anhu halok bo'lib ketdilar shahid bo'ldilar ya'ni to'g'riroqi <manyans> aytsak <manyans> lekin ollohni azobi qattiq zolimlarga olloh azobi iqobi qattiqdir olloh bu zolimlarni iqob qildi ham ulamolar bularni o'sha usmon roziyallohu anhuni zamonida fitnada ishtirok etganlarni hammasini tarixini zikr qilib chiqishgan endi ularga kerak emas bizga tarix axlatxonasiga ketdi ular hammasi birontasi odamga o'xshab o'lmagan ana shu fitnada ishtirok etganlar hammasi irib chirib xor bo'lib o'lgan aytyapmizku mana ayoliga qo'lini tegirgan qo'li shol bo'lib o'lgan usmon roziyallohu anhuni hassasini tepib kuchini minbardan tushirib yuborgan odam oyog'i chirib o'lgan qorason bo'lib hammasi harom o'lgan ular ana olloh huzurida kutayotgan jazo undan ham qattiq Allohning iqobi bu subhanahu an yarfa'a maqtahu yuwaffiqana lima fihi karami. alloh taoladan so'raymiz bizdan g'azabini iqobini ko'tarsin o'zining roziligi va karami bo'lgan narsalarga muvaffaq qilsin mana shunday qilib usmon roziyallohu anhuning xalifalik ishlarida sodir bo'lgan hodisalarni ham yakunladik undan keyin mana ali roziyallohu anhuning xilofatlari oxirgi xalifalik bu to'rtinchi xalifalik shu haqidagi mavzu keladi inshaalloh buni keyingi darslarda davom ettiramiz allohu alam